Hamaga salom, bu Hoshimov iqtisodiyoti va bizda bugun mehmonimiz o'zbekistonlik iqtisodchi Komiljon aka Akramov. Komiljon aka, xush kelibsiz dasturimizga. Rahmat Behzod, taklif qilganingiz uchun rahmat. Bizni tinglovchilarga sizni tanishtirib o'taman, ya'ni siz veb-saytdagi biografiyangizni, CV'ngizni o'qidim. Komiljon aka Akramov hozir IFPRI degan, ya'ni xalqaro oziq-ovqat muammolarini o'rganish instituti ning katta ilmiy xodimi. Bundan oldin ular PhD, ya'ni doktorlik dissertatsiyalarini AQShdagi Rand ilmiy tadqiqot institutida, ya'ni bu iqtisodiy siyosatni o'rganish bo'yicha AQShdagi, menimcha, dunyodagi eng yaxshi policy, ya'ni siyosatni o'rganish, iqtisodiy siyosatni o'rganish institutlaridan birida doktorlikni yoqlaganlar. Undan oldin esa eng yaxshi liberal arts college bo'lgan Williams College'da magistratura qilganlar, magistraturalari xalqaro taraqqiyot masalalari bo'yicha bo'lgan. Undan oldin esa O'zbekistonda kandidat iqtisodiyot fanidan kandidatlik unvonini olganlar. Bilishim bo'yicha bu hozirgi Milliy universitet bakalavr, ya'ni universitetni, Milliy universitetni qilgan. Yo'q, iqtisodiyot universiteti. Ha, iqtisodiyot universiteti. Hozirgi iqtisodiyot universiteti, oldin o'sha xalq xo'jaligi institutilarida. Ha, national degan xalq xo'jaligi, ha, tushundim. Men hozir anaqasida CV'sda national bo'lgan uchun hozir bilmayman ekan deb. Ha, tushundim. Hozir biz Narxoz deyshadi. Ha, eski Narxoz, hozir iqtisodiyot universiteti. O'sha yerda iqtisodiyot, iqtisodiy kibernetika degan fakultet bo'lardi. O'sha yerda iqtisodiy kibernetika, ya'ni biz iqtisodchi matematik mutaxassisligi bo'yicha o'qiganmiz bakalavr. Keyin kandidatlik mavzusi qanaqa bo'lgan? Kandidatlik mavzusi ham o'sha iqtisodiy matematik modellashtirish bo'yicha o'sha sog'liqni saqlash tizimiga taalluqli yo'nalishda. O'sha endi bu bakalavr ham, o'sha aspirantura ham mustaqillikdan oldin bo'lgan. O'sha sovet tizimining oxirgi yillarida o'sha aspiraturani tugashib, biz himoya qilish paytimizda sovet ittifoqi parchalanib yo'q bo'lgan. Lekin o'sha ta'lim tizimi, o'sha iqtisodiy matematik, iqtisodchi matematik mutaxassislik, iqtisodiy kibernetika dedi, o'sha ko'proq o'sha matematikaga asoslangan bo'lgani uchun miqdoriyan ularga tahlillarga, boshqa o'sha paytda endi ekonometrika deyilmagan fan, lekin ekonometrikaga yaqin keladigan narsalar bo'lgan. O'sha matematik modellashtirish, chiziqli programmalashtirish, dinamik programmalashtirish, o'sha ehtimollar nazariyasi, statistika, hatto o'yinlar nazariyasi ham o'sha paytda programmada bo'lgan. Faqat endi bu paytdagi yondashish bu planli iqtisodiyot nuqtai nazaridan. Qiziq, men bu savol haqida ham so'rayman, ya'ni sizdan o'sha Rand, ya'ni AQShdagi iqtisodiyot qanaqa o'rgatilishi, policy maktablarda qanaqa o'rgatilishi haqida so'rayman va farqi haqida ham so'ramoqchiman, chunki men bu yo tarafini manimcha tasavvurga ega bo'lishim mumkin, lekin masalan Sovet ittifoqining oxirgi yillarida qanday iqtisodiyot o'tilgani haqida menga qiziq bu mavzu. Keling, men oxiridan boshlab ko'raylikda sizni karyeringizni. Hozirgi ishlaydigan tashkilot IFPRI, bu tushunishim bo'yicha xalqaro tashkilot, xuddi Jahon banki yoki Xalqaro valyuta jamg'armasi kabi bir tashkilot. Lekin o'ylaymanki, O'zbekistonda ayniqsa ko'pchilik u Jahon banki yoki Xalqaro valyuta jamg'armasi haqida tasavvurga ega bo'lishligingiz mumkin, yoki yangiliklarda Davosda bir o'qigan bo'lishingiz mumkin, lekin IFPRI ham xuddi shunday bir tashkilot, lekin u haqida ma'lumotlar unchalik bir ko'p emas. Shu uchun IFPRI haqida bir aytib berasizmi bizga, ya'ni o'sha tashkilot nima bilan shug'ullanishi haqida? Endi inglizchasi International Policy Research Institute, inglizchada qisqacha biz IFPRI deyishadi. O'sha xalqaro oziq-ovqat muammolarini o'rganish instituti 1975 yil tashkil qilingan. Birinchi tashkil qilingan paytda o'sha endi xalqaro o'sha paytda iqtisodiyotda iqtisodiy rivojlanishda bu o'sha kambag'allikka qarshi kurash, iqtisodiy o'sishni rivojlantirish, rag'batlantirish boshqa masalalar bilan birgalikda o'sha oziq-ovqat xavfsizligi masalalari yuzaga chiqqandan keyin bilasiz, Birlashgan Millatlar tashkiloti tizimida oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi masalalari bo'yicha shug'ullanadigan tashkilot bor, FAO. Uning bosh anosi
Rimda joylashgan. O'sha paytda ilmiy tadqiqotlarga, ya'ni masalalar chuqurroq o'rganishga talab, ehtiyoj paydo bo'lgandan keyin bu institut tashkil qilingan. AQShda o'sha butun Birlashgan Millatlar tashkiloti tizimidagi ishlovchilarda alohida statusi bo'ladi. Ifpriga ham xuddi shu narsa joriy qilinadi. Ya'ni Jahon banki va Jahon banki yoki xalqaro valyuta jamg'armasidagidek Ifprda ishlagan xalqaro boshqa davlatlardan kelib ishlaydiganlar G4 vizaga oladi, shu statusga ega bo'ladi. Endi institut asosan oziq-ovqatga tegishli, oziq-ovqat tizimiga tegishli iqtisodiy muammolar bilan shug'ullanadi. Institutda ishlayotgan xodimlarning 90% ortiq iqtisodchilar. Institut to o'sha dalada mahsulot yetishtirilib, to iste'molchining dasturxoniga borguncha bo'lgan butun jarayonni qamrab oladigan tadqiqotlar bo'ladi. O'sha masalan iqtisodiyot rivojlanish strategiyasi bilan shug'ullanadigan o'sha bo'limda ishlayman. Yoki har xil ishlab chiqarish texnologiyalarining iqtisodiy muammolari bilan yoki bozor tizimi, o'sha market design deymiz, o'shaning yoki value chain, ya'ni o'sha qo'shimcha qiymat zanjiri, to mahsulot aytaylik biron bir olma deydigan bo'lsangiz, o'sha dalada bog'da yetishtirilgandan to iste'molchiga kelguncha bir qancha jarayonni o'tib keladi. Xuddi har bir jarayon, har bir bosqichda o'sha iqtisodiy munosabatlar bor. Ularni hammasi bilan shug'ullanish o'sha institutning vazifasi kiradi. Institutda 7 ta ilmiy bo'limlar bor. Ular 2 ta departament deymiz, o'sha bunga bittasi o'sha transformation strategies, ya'ni transformatsiya strategiyalari bilan shug'ullanadigan departament, ikkinchisi bu o'sha nutrition policy deydi, ya'ni bu nutrition, endi yana keyinroq chuqurroq gaplashishimiz mumkin. Bu yana o'zbekchaga to'g'ridan to'g'ri tarjimasi juda qiyinroq. Qiyin so'z. Men ham o'yladim uni qanaqa tarjima qilsam. Endi o'sha ovqatlanishni sifati, boshqasi umuman bu o'zi iqtisodchilar bu masala bilan shug'ullanishni boshlaganiga ko'p bo'lgan yo'q. Bir hatto g'arbda ham 50 yil bo'lib qoldi. 50 yil ham demasdik, deydi bir qancha desak bo'ladi. 90-yinchi yillardan. 90-yinchi yillardan shu 30 yil, 30 yil. Endi oldinroq bo'lgan, lekin bu bilan keng iqtisodiy nuqtai nazardan kelib shug'ullanish, ya'ni iqtisodiy jurnalda nutrition ga aloqa maqolalar rostdan ham 2000-yinchi yillardan boshlab chiqish boshlandi menimcha. Mana Cornell universiteti bu sohada eng yetakchi universitetlardan bittasi. O'sha yerda John Cole degan iqtisodchi bor. O'sha o'zi bir tomondan aytishadi, o'sha bilasiz, g'arbda semizlik, obesity katta muammo. Albatta. O'sha economics of obesity yoki economic model of obesity ishlab chiqqan o'sha olim, o'shaning bitta maqolasi, 2015 yilda chiqqan maqolasi, endi review deydi, o'sha nima o'zbekchasi sharh biladimi? Review. Bu butun adabiyotni, butun adabiyotni analiz qilib, hozir ilm fan qayerda joylashganligini aytib beradigan maqola. Ha, o'sha. O'shanda u aytadi Econlit degan ani bor, o'sha yerda Journal of Economic Literature. Econlitda men o'sha butun o'sha peer reviewed, ya'ni qilinadigan jurnallarda hammasini bazasi bor. O'sha yerda qara 95-yinchi yilda agar qarasangiz, Economics of Nutrition bo'yicha bironta maqola yo'q. 95-yinchi yilda. 2000-yinchi yilda kelib boshlagan. Hozir endi ayniqsa g'arbda bu juda iqtisodiyotning juda bir tez rivojlanayotgan yo'nalishlardan bittasi. Har qaysi bir yetakchi universitetga bormasangiz, o'sha yerda albatta bu sohada shug'ullanayotgan insonlar mavjud, olimlar bor. Ifpri mana shu nutrition da global qiyosda kun tartibiga olib kelishda asosiy rollardan bittasini o'ynagan tashkilotlardan bittasi. O'sha reytingda masalan qaraydigan bo'lsak, Ifprning o'rni masalan qishloq xo'jalik iqtisodiyoti bo'yicha doim birinchi, ikkinchi. Bu iqtisodiy maqola chiqarishdagi reyting bo'yicha reyting, o'sha
ilmiy maqollar chiqarishdagi reytingi bu reytingga masalan o'sha AQShdagi eng yetakchi universitetlar ham kiradi. Masalan Marylandda katta anaqa bor. Marylandda katta bor yoki Garvardda ham o'sha iqtisodiy rivojlanish bo'yicha katta programmasi bor. Rivojlanish iqtisodiyoti bo'yicha inglizcha development economics deymiz. Ispirit o'sha birinchi o'ntalikda doim. Ba'zida 5, 6, 7 shu birinchi o'ntalikda yuradi. Undan tashqari yana reytinglarda o'sha natural resource economics degan yo'nalish bor. U yo'nalishda ham o'sha birinchi 10 ta 15 tani orasida yuradi doim. Keyin yana bitta yo'nalish computational economics. Modellashtirish boshqa bu da ham hozir yangi damlalar bilan maqolalar yozishyapti, masalan klimatdan suv qanaqa ketishi bo'yicha juda chiroyli maqolalar yozishyapti. O'sha climate change ya'ni iqlim o'zgarishi bo'yicha ham ayniqsa iqlim o'zgarishining iqtisodiyotning qishloq xo'jaligi yoki oziq-ovqat tizimiga o'sha ta'siri bo'yicha katta ilmiy yo'nalishlar ham ishbirda ishlanadi o'sha. Qani mana qaysi savolda bundan bir 200 yil oldin yo hozir ixtiyoriy anaqani sanani tanlasa bo'ladi. Masalan deyapman, 200 yil oldin yoki 100 yil oldin statistikaga qarasak, nutrition ya'ni yetarli oziq-ovqatlanish nuqtai nazaridan dunyoni masalan har xil hisoblarda har xil nutrition darajasiga qarab yarmi yoki 70% yetarli darajada kalorik oziqlanmagan. Bir xillarda 3-4 qismi, ya'ni 200 yil oldin 3-4 qismidan ko'p odam kuniga yetarli darajada kalori olmagan, lekin yani, hozirgi kunga kelib, masalan g'arbda kalori olish muammosi yechilib bo'ldi, bundan bir 20 yil, 30 yil oldin yechib bo'ldi. Hatto juda ham kambag'al mamlakatlarda, hatto Afrika mamlakatlarida ham ocharchilik masalasi hal bo'lish pallasida desak ham bo'ladi. Shuning asosiy sababi nima? Ko'pchilik buni qanaqadir masalan bilmasligi ham mumkin deb o'ylayman. Ya'ni qanchalik mo'jizaviy zamonda yashayapmizki, ochlik fenomen sifatida deyarli yo'q bo'lib ketyapti dunyoda. Shuning sabablari nima deb o'ylaysiz? Buning asosiy sababi albatta o'sha ilm, texnologiyalar. 70-chi yillarda o'tgan asrning 70-chi yillarida bu juda katta muammo bo'lgan. Bilsangiz, o'sha kolonial tuzum tugagandan keyin Hindiston mustaqil bo'lgan boshqa. Ayniqsa bu muammo o'sha Janubiy Osiyoda, ya'ni Hindiston, Pokiston, Bangladesh, Shri-Lanka, Nepal, boshqa ularda juda dolzarb muammo bo'lgan. O'sha Amartya Sen'ning bu juda ko'p maqolalari, kitoblari, boshqa o'zi shu sohada qilgan ishlari uchun Nobel mukofotini olgan. Amartya Sen menimcha yashagan ham, Bengal ocharchilik paytida. O'sha paytda yashagan. Endi aytishadiki, Xitoyda famin, ya'ni ocharchilik katta miqyosda bo'lmagan. Masalan, Hindistonda, lekin yo Xitoyda masalan katta miqyosda bo'lgani, Hindistonda bu lokal ko'proq bo'lgan, katta miqyosda bo'lmagan. Ha, shunaqa teskarisini demoqchi edim. O'sha Amartya Sen'dan o'zi shunaqa asosiy bitta contributionlardan, ya'ni qo'shgan hissalardan bittasi shuni ko'rsatib berganda, u aytadiki, sababi Hindistonda, mana Janubiy Osiyoda demokratiya bo'lgan. Mani keng savolim shu edi. Zo'r yaxshi o'shaning uchun bitta anusi boyagi o'sha ihbirni ham 70-chi yillar, 75-chi yilda paydo bo'lishi, ya bug'doy va makkajo'xori, don yangi navlarni yaratish bilan shug'ullanadigan SIMET degan tashkilot bor. U Meksikada joylashgan, shtab-kvartirasi, ularning ishlari umuman yashil inqilob degan tushuncha bor iqtisodda ham, umuman green revolution deydi. O'sha Hindistonda asosiy bo'lganda bu narsalar, o'sha yangi navlar g'arbda bor. Masalan, o'sha yangi navlarda bug'doyni yangi navi, makkajo'xorining yangi navi, bilasiz, guruchni, o'sha guruchning boshqa umuman serials, ya'ni don. O'shalarning tadbiq qilinishi natijasida unumdorlik juda o'sgan. Mehnat unumdorligi o'sgan, yerda unumdorlik o'sgan, qishloq xo'jaligi umumiy unumdorlik o'sgan. O'shaning natijasida bu narsa asta-sekin, hozir aytdingiz, bu
butunlay hal bo'lgan muammo emas, lekin juda ko'p davlatlarda bu muammo hozir sifat darajasidan boshqa ko'rinishga kelganda, chunki hozir endi iqlim o'zgarishi yoki bir urushlarning hisobiga, masalan, Afrikada, Somalida yoki Sudanda, Efiopiyada yoki mana Sudanda shunaqa joylarda ocharchilik lokal muammo sifatida paydo hali ham bor. Mavjud, ha. Mavjud, lekin global miqyosda bu unaqa katta muammo emas, lekin hozir shuning uchun ham taraqqiyot natijasida hidden hunger degan tushuncha bor. Ya'ni ko'rinmas, ko'zga ko'rinmas. Masalan, bitta inson o'rtacha. Endi bu qaysi sohada ishlashiga qarab turib farq qilishi mumkin. 2200 kaloriya, 2200-2250 kaloriya iste'mol qilish kerak. Kuni kundalik agar oladigan bo'lsa, u o'sha boyagi ehtiyojini qondiradi, to'g'rimi? Lekin u kaloriyani faqat non yeb ham olish mumkin. Yoki shakar yeb. Yoki shakar yeb, yoki xilma-xil yeb turib olish mumkin. Endi o'shanda masalan inson yashash uchun faqat kaloriya kerak emas, inson yashash uchun kaloriya albatta kerak, protein kerak, to'g'rimi? Uglevodlar kerak, undan tashqari bir qancha vitaminlar kerak, mikronutrient deymiz, o'sha mikroelementlar inson organizmi uchun kerak. Asosiy hozirgi katta muammo bu sohada. Ya'ni hozir ovqatni kalorik nuqtadan nazar, ya'ni o'lim, masalan, odam ko'p kaloriya iste'mol qilmasa oldin qanaqa muammo edi? O'lim. Ocharchilik. Ya'ni ocharchilik natijasi masalan Xitoyda 10 million odam o'limi tasdiqlangan. Bundan oldin masalan Qozog'iston yoki Ukrainada Galadomor emas, qozoqlar ocharchilik. Afrika davlatlarida bu famin o'sha ocharchilik katta muammo. Millionlab insonlar yetarli kaloriya iste'mol qilmagan sababdan o'lib ketgan. Hozirgi masalalar albatta ular ham ayanchli, qo'rqinchli yoki yomon-ku, lekin sal bir tarixiy nazar tashlasak insoniyat juda bir uzun yo'lni kezib o'tibdi degan bir menga optimistik nuqta beradi. Ya'ni oldin masalan hatto mana Buyuk Britaniyada ham Charles Dickens kitoblarini o'qisangiz, masalan bolalar ovqatlanmagan. Ya'ni masalan och yurish normal hisoblangan, odam 2 kunda bir yesa ham bir hatto nima Buyuk Britaniyada ham o'sha paytda eng boy, eng badavlat mamlakatda. Lekin hozir hatto o'rta holli mamlakatlar yoki hatto kambag'al mamlakatlar ham siz aytgan birinchi masala kaloriya iste'mol qilishi hal bo'lgan. Lekin xilma-xilligi, vitaminlar olishi hali juda katta muammodir. To'g'ri tushunyapmanmi? Bu muammo hatto o'sha boy g'arb davlatlarida ham bor. Biz O'zbekistonimizda ham bor bu muammo. O'sha shuning uchun hidden hunger deydi, ya'ni yashirin ochlik. Chunki siz boyagi non yeb ham o'zi kaloriyani eng ko'p kaloriyani o'sha bug'doy nondan olish mumkinda, lekin iqtisodchilar o'rtasida o'sha o'zi iste'molchi borib turib supermarketga boradimi yoki bozorga boradimi, u nima sotib oladi, o'zi u un sotib oladimi yo kaloriya sotib oladimi degan tushuncha bor-da o'sha Angus Deaton degan Nobel mukofotini olgan Princeton iqtisodchi bor, u bu sohada juda ko'p ish qilgan. O'sha kambag'allik, oziq-ovqat xavfsizligi, nutrition bu masalalarda juda ko'p ish qilgan. O'shaning o'sha Hindiston bo'yicha qilgan ishlarida ham aytadi, o'zi iste'molchi nima sotib oladi, kaloriya sotib oladimi yo boyagi un sotib oladimi yo guruch sotib oladimi. U sotib olayotgan paytda u kaloriyani bilmaydi, to'g'ri, lekin u tacit knowledge deymizu, inson bilvosita bilmaydi, baribir avloddan avlodga o'tib yoki kundalik yashashda shuni biladi, u qaysini yesa qorni ko'proq to'yadi, ehtiyoji qondiriladi. O'shaning uchun endi hisobchi albatta uni boya tahlil qilayotganda u qaysidan qaysi qancha kaloriya oladi, qancha tushadi, kaloriyani sifati ham bor, sifati boshqa. O'shaning uchun hozir endi obesity degan tushuncha avval bo'lmagan, mavjud bo'lmagan. Mana endi hozir muammo malnutrition deyiladi, endi yana o'sha noto'g'ri ovqatlanish natijasida kelib chiqadigan muammolarda o'sha
malnutrition diyem kopçilik tercüme kılış mıydı? Mesela Türklere malnutrition diye bir şey dedi. Ruslara bir şey dedi malnutrition deyip durup. Uşa malnutrition dedi mi? İki tamamı var da mesela bir tanesi kub okutlanış. İkinci tamamı kem okutlanış. Yani muamma bu uşa ıksatçılar tında double burden of malnutrition deyip. Yani bitti devlette mesela Mısır. Juda bir klassik example, misol bu yo'nalishda. O'sha yerda ko'rasiz bir tomonda boyagi ortiqcha vazn, guruch, muzlik, ikkinchi tomonda boyagi yetishmovchilik. O'sha masalan, endi bizning davlatlar O'zbekistonda ko'proq o'sha iron deficiency deydi, ya'ni temir moddasining yetishmasligi juda katta o'sha bolalarda ham ayollarda ham ayniqsa bu ko'p anemiyaga olib keladigan muammolardan bittasi. Bu sohada bizda ma'lumotlar kamroq, lekin oxirgi ham menimcha bitta O'zbekiston shu bu nutrition bo'yicha qilingan bitta survey bor, 2017 yil UNICEF qilgan. O'shanda qarasangiz, ayollarning o'sha women in reproductive age deydi, o'sha o'sha 15 bilan 45 adamdan o'sha aralig'dagi biz 50% dan ortig'i iron deficiency muammosi bor. Mana bu bolalarda ham shu endi ko'proq bu sohada ma'lumotlar qanaqa o'lchashdi, uzr hozir gapingiz bo'lay, uni qon topshirib turib o'sha clinical nutrition deb o'shani o'shaning uchun o'zi ko'pchilik bizda ko'pchilik nutrition deganda meditsina bilan bog'lab aniqladi. Endi g'arbda ham bu juda oldindan bor narsa emas, lekin keyingi yillarda ko'p keyingi bir necha 30-40 yilda ichida bu sohada ko'p ish qilinyapti. Iqtisodchilar kirib bu sohada chunki hamma narsa o'sha behavioral economics, ya'ni xatti-harakatlar iqtisodiyoti. Odamlarda nima deydi, xulqi qanaqa yechim qabul qiladi bog'liqda bu o'sha oziq-ovqatda ham qanaqa noto'g'ri ovqatlanish mumkin. Birinchi bitta sababi iqtisodiy tomondan o'shanga qobiliyat yetishmasligi mumkin, to'g'rimi? Boyagi xilma-xil sotib olish uchun puli yo'qligi, oddiy qilganda puli yo'qligi. Ikkinchi tomondan informatsiya yetishmasligi bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Qaysi muammo? Mani o'zimni nazariyam bor, menimcha pul yetishmasligi kattaroq muammo deb o'ylayman, axborot yetishmasligidan ko'ra. Siz nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonga o'xshagan yoki rivojlangan davlatlarda bu axborot yetishmasligi bor, lekin hali u darajaga yetib kelmagan bo'lishi mumkinda, chunki pul yetishmasligi kattaroq masala. Daromad yetishmasligi kattaroq masala. Masalan, g'arbda, Amerikada masalan pul yetishmasligi muammo emas. Hatto o'sha kambag'allarga ham o'sha masalan davlat pul beradi. Davlat o'sha juda food stamp degan mashhur programma bor. O'sha aslida o'zi food and nutrition assistance program deyiladi. O'sha yani FNAP. SNAP ham degan gap bor-a. Supplemental o'sha nutrition assistance program deyishadi. Food nutrition assistance program deyishadi. U o'sha yerda ham bu narsa hisobga olingandi. Lekin u yerdagi asosiy muammo yo odamlarda informatsiya yetishmasligi bu. Hozirgi sharoitda Amerikadan informatsiya yetishmaydi deyish ham to'g'ri bo'lmasa kerak. Ikkinchisi o'sha odamlarning noto'g'ri qaror qabul qilishi yoki ularning o'zi salohiyat yetishmaydi yoki bilim yetishmaydi yoki o'rganib qolgan. Masalan, McDonald'sga o'rganib qolgan. Yoki shakarli ichimliklar ichishga yoki o'sha shakarli ichimliklar ichishga yoki o'sha Coca-Cola yoki Pepsi-Cola va Amerikada krisis o'zi bu sohada fikrlaydigan odamlar ko'pchiligi bu ichmaydi bu narsalarni. Lekin asosiy o'zi boyagi John Cole dedik, Cornell'da o'sha juda ko'p birinchi anularni qilgani uchun uni ko'pchilik biladi, lekin ko'pchilik odam hozir ko'pchilik olimlar bu sohada ishlaydi. Masalan, o'sha soliqlarda ba'zi bir shtatlarda shu local soliqlar bor. O'shani masalan o'sha
ichimliklar, ha? O'sha ichimliklarni ko'proq soliqqa tortishsa qanaqa ta'sir qiladi? Chicago shahrida Coca-Cola'ga anaqa bor. Alohida soliqlar bor. Alohida soliqlar anaqa. Sin taksi, ya'ni xolos yomon xuddi sigaretga o'xshab anaqa ustiga yana soliq qo'yib, endi ixtisoslaring bitta, masalan, musoqada qiladigan ishlardan bittasi, endi ko'pu, bittasi masalan o'sha soliqning iste'molchining poveniyasi, ya'ni huquqiga qanaqa ta'sir qiladi? Behavioriga, qanaqa ta'sir qiladi? U qayerda threshold bor yoki yana qachongacha ko'tarish mumkin? Masalan, uni cheksiz ko'tarib bo'lmaydi, to'g'rimi? Aslida o'zi biznes o'sha ehtiyojga qayta talab bo'lsa, o'shanga nima deydi, reaksiya bildiradi, to'g'rimi? Masalan, biz Washington yaqinda yashaymiz. Washington ishxonamiz Washington, Washington yaqinda shunda yashaymiz. Fermer marketlar, bozorlari hozir juda ko'p. Juda ko'p, ha. Agar bir ozgina tashqariga chiqsangiz, dalaning bo'yidan ham olib kelishingiz mumkin. Shunda fermer dalasining bo'yida magazinchasini ochib qo'ygan, xohlagan odam borib, o'tib olib kelishi mumkin. U o'sha o'rta xol odam uchun ham, boy odam uchun ham, kambag'al odam uchun ham u Amerikada muammo emasdi. Ha, muammo emas, ha. Muammo emas. Endi shuning uchun bu buni lekin baribir odamlarga boy aytdik, bir qancha faktorlar bor, o'sha bir masalan aytaylik, informatsiyaning yetishmasligi hozirgi kunda juda katta muammo emas Amerika uchun, masalan. Qaysi mahsulotni olmoqchi bo'lsangiz, mahsulotda qancha kaloriya, qanaqa mikroelementlar borligi, qancha yoki sizning kundalik organizm qabul qilishi kerak bo'lgan, masalan, vitamin B6 yoki B12 yoki o'sha D, ha, yoki iron, yoki kalsiy, yoki magneziyum, hammasini keltirib qo'ygan. Bu informatsiya uni undan o'sha informatsiyadan to'g'ri foydalanish uchun bilim ham kerakda. O'sha education, ya'ni bilim, qanchalik o'qiganligi, boshqa qilganligi ham juda muhim. Va keyin albatta bizda iqtisodiyotda hozir endi bu narsa o'zgaryapti. Oldindan masalan ratsional yechimga kelish farazi bor edi. Ha, bu klassik iqtisodiyot o'zi o'shanga so'zlagan. Chunki odamlar ratsional, ular ratsional harakat qilishadi, boshqa. Lekin o'sha psixologlarning iqtisodiyotga kirib kelishi, o'sha Kahnemanning masalan yoki boshqa hozir bu soha juda kengayib ketyapti. Behavioral economics deymiz, o'sha aytayaptiki, odamlar hamma ham ratsional emas. Ko'p hollarda odamlar irratsional yechimga keladi, irratsional qiladi. O'sha masalan bilib turib ham ba'zida o'zimiz ham hatto kol ichamiz dedik. Yoki borib turib o'sha osh yeymiz, yog'li ovqat yeymiz, yoshi bu doim odam ratsional fikrlamaydida. To'g'ri. Garvardda Mulayantan degan ekonomist bor, bilasiz. U bizga kelib turib, bizda birga ish qiladigan odamlar ishlaydi, nutrition sohasida ishlaydi. Hozir Chicagoda manimcha. U ko'chib o'tdimi yotgan? Manimcha ko'chib o'tdi. U o'shaning bir nuqigan o'sha partini, ya'ni kambag'allikni Hindistonda o'rgangan, odamlar nima uchun shu muammoga keladi, boshqa keyin o'zidan misol keltiradi. U MacArthur Foundationning Genius Award degan nimasi bor. Genius Grant, MacArthur. Yarim million dollar ilmiy ish qilish uchun beradi. O'shani yutganda u. Yutgandan keyin o'zi aytyapti, men borib turib bitta yangi yana Nike sneaker sotib oldim. Krossovka sotib oldim. Menga kerak emasdi bu, menda yetarlicha bor edi, deyapti. Lekin pulim paydo bo'ldi, olgim keldi, menga yoqib qoldi, oldim. Lekin bu aytyapti, iqtisodiy tomondan men iqtisodchi bo'lganim uchun o'zi bilaman, bu ratsional qonun emas. Odamlarda mana shunaqa irratsional yechimga kelish. Lekin antiratsional odam ekan. Men nima tasavvur qiling, yarim million dollar olgan odam 100 dollarlik krossovka olishini. To'g'ri. Endi u o'zini misol keltiryaptida o'sha. Rolls-Royce sotib olsa, aytsa bo'lardi.
o'shani o'sha Hindistonda ko'rsatadi, masalan aytayapti, bozorda araba yetarayapti, kambag'al kuniga $1 arendaga oladi deyapti arabani. Arabani aniq esimda yo'q, $25 mi qanchaga arabani sotib olsa bo'ladi. Ya'ni bir oy, bir oyligini o'ziga примерно o'rtacha o'sha arabani sotib olsa bo'ladi. O'shanda keyin u faqat o'ziga ishlaydi. Bu hozir har kuni $1 arendaga olyapti. Bu fikrlasa rasional yechim emas bu. Qarang, mana bunaqa hozir inglizchada devil's advocate bo'lib ko'rishga harakat qilamanda, xuddi o'sha aytgan muallifingiz Sam Hinman o'zini ham mualliflar bilan scarcity mi degan kitob yozgan. Ha, scarcity, o'sha scarcity kitobda shu misolni keltiradi. Endi mana shu o'sha kitob boshqa bobida bunday fikri bor. U aytadiki, u ham tadqiqotlar natijasi yozgan yaxshi kitob, tavsiya qilasizmi? Ha, albatta tavsiya qilaman. Yaxshi kitob. O'sha kitobda mana anaqa bor, hozir men xotiramdan gapiryapman, siz o'qigan bo'lsangiz yaxshi esda qolgan bo'lishi mumkin. Men tez esimdan chiqadi kitoblar. O'sha yerda bir joyki, insonda moliyaviy muammolar bo'lsa, ya'ni moliyaviy muammolar haqida o'ylab yursa, u xuddiki 2 sutka uxlamagan inson kabi fikrlash qobiliyati pasayar ekan. Ya'ni odamda masalan o'sha kambag'al odamlarda ya'ni mol-mulk haqida fikrlash ya'ni xavotir bo'lsa, u mana odam uxlamasa masala yechish qiyinroq. Oddiy matematik, aritmetik masala bersangiz ham sekinroq, ham to'g'ri yechish ehtimol pasayadi. Men o'zimda bilaman, men masalan fakultetda o'qiganman, men ham masalan deylik matanaliz uy ishi qilish uchun bir xillarda eng yaxshi investitsiya uxlash bo'lardi-da, yana qamas. O'tirishmas uni ustida. Chunki 5 soat o'tirishingiz bilan 1 soat uxlab qo'yib yechgansiz, uni hamma biladi, ya'ni uyqu miyani kognitiv imkoniyatlariga uyqu, suv, ovqat juda muhim. Va o'sha Natan va hammaliflar aytayaptiki, shu moliyaviy muammosi bo'lgan insonlar xuddi uxlamagan insonlardek. Ya'ni ularni aldash ham shunga osonroq. Ular boyagisi aytganingizdek arava kash kabi xatolar qilish ehtimoli bor. Ya'ni qanaqadir ma'noda anaqa ruschada nima deydi? Zamknutiy krug deydimi? Ya'ni moliyaviy muammolar bor, ularni natijasida xatolar qilinadi. Ular yana qaytib anaqaga olib kelyaptimi? Shu haqida nima deb o'ylaysiz? U o'sha keltiradiki, kambag'al odam boyagi tunnelga tushib qolgan odamdek gap, tunnelga kirgan odam tunneldan chiqib ketishni o'ylaydi. Siz bu tomonga ham, bu tomonga ham, orqaga yurishni ham o'ylamaysiz. Tunneldan faqat bitta narsani ko'rasiz, tunneldan chiqib ketishingiz kerak. O'sha kambag'alni ham fikrlash unisi tunnelga tushib qolgan odamga o'xshab qoladi deydi. O'shaning uchun u boshqa tomonni ko'rmaydi. Boyagi aravani kuniga $1 arendaga olayotgan ham boshqa tomonni ko'rmaydi u. Chunki unda boyagi nima deydi, salohiyati, boshqasi, kognitiv imkoniyatlari, kognitiv imkoniyatlari hammasi o'sha boyagi tunnelga tushib qolgandek bo'ladi. O'shaning uchun ularda endi o'sha boyagi behavioral economics, yana o'zbekchasi qanaqa bo'ladi, xulq, bir xil xatti-harakatlar iqtisodiyoti desa bo'ladi. Shunaqa desa ham bo'ladi. Chunki xulq-atvori desa, chunki xulq-atvori bizda tarbiyadagi anaqa konnotatsiyasi bor-da, xatti-harakat desangiz, u ham yaxshi tarjima emas, qo'shilaman, lekin o'zbek tilida iqtisodiyotni muammosi nima? Ixtiyoriy narsa, masalan, men blogim bor, boshqa yozayotganimda ham terminlarni noldan tarjima qilaman, lekin ko'pincha xato tarjima qilaman. Lekin boshqa endi shuning uchun mana bu turklarda bitta narsa ba'zan qilaman, ruslar ham hozir ko'p shu yo'lda ketyapti. Agar yaxshi termin o'z tilida topilmasa, inglizchadan olishyaptida, tilga moslashtiryapti. Manchi biz ham shunaqa qilishimiz kerak, ya'ni hozir velosipedni boshidan o'ylab topgandan ko'ra o'shanaqa masalan behavioral iqtisodiyot deb davom ettirsa bo'ladi. Bo'ladi, o'shani bitta o'sha boyagi inson tunnelga tushib qolgandan keyin masalan tunneldan chiqib ketishni o'ylaysiz. Albatta. U siz bu yoqqa boshqa narsaga o'ylashga уже sizda masalan bilmadim tunnelda qanaqa endi Amerikada tunnellar boshqa, masalan Tojikistonda biz ishlaymiz, Dushanbe bilan Xo'jand mamlakati janubi bilan sharqning o'rtasida tog'dan oshib o'tadi. Ikkita tunneli bor. Har bitta tunnelning uzunligi 5 km. Ancha uzun. Bittasi Anzob o'sha dovondan oshib o'tadi, ikkinchisi Shahriston. Anzobdan o'tadigan tunnelni eronliklar qurgan. Birinchi qurilgan paytda shunaqa
qop qorong'i kiras 5 km endi o'zingiz o'ylab qarang. Men o'sha yerdan o'tganman. Ya'ni svet yo'qmi? Svet yo'q. Svet har zamonda har xil bor. Yana shunaqa sifatsiz qurilgan tunnel bo'lganki, suv tog'da endi, tog'da suv oqayotibdi, bo'sh shunaqa. Ikkinchi tunnelda Xitoylar qurgan, o'ta yaxshi qurgan. Keyin bu tunnelni ham remont o'sha ta'mirlashni boshqa qilishdi, to'g'ri, hozir yaxshi qo'ygan ikkalasini ham. Lekin o'sha tunnelga kirganda, masalan, haqiqatdan o'sha paytda o'sha sen xilda o'sha kitobidan o'qiganman. Haqiqatda kirdingiz, yerdan chiqib ketishni o'ylashdi, hech qanaqa. Lekin 5 km juda uzoq ekan-da. Juda uzoq, lekin yana u boyagi yorug' yaxshi yo'lda tunnel emas u. Suv ham oqayotibdi. Suv ham oqayotibdi. Xuddi shunaqa boyagi kambag'allikka tushib qolgan odam. Odamdek. Xuddi o'sha unda bo'ladi deb aytishadi. I haqiqatda manchat o'sha endi boyagi Amerikadagi o'sha odamlar ham kognitiv rivojlanishi boshqa tajribasi. Yomon ovqat ham miyani fikrlashga yomon ta'sir qiladi-da. O'zi umuman nutritionga bu muhimligi ko'proq bolalardan boshlab 5 yoshgacha bo'lgandan u, chunki bu insonning o'sha kognitiv fikrlash qobiliyatlari, fikrlash qobiliyatiga juda yomon ta'sir qiladi. U keyinchalik uning qanaqa ishda ishlashi, qanaqa daromad qilishi, unumdorligi, boshqa hammasiga ta'sir qiladi. O'zi nutritionda yana bitta tushuncha bor. Inglizchada first 1000 days deydi. Ya'ni birinchi ming kun. Yana bola ona qorinda paydo bo'lgandan to 2 yoshgacha. Ming kun o'tirgan o'sha paytda juda ko'p kelajagi o'sha hal bo'lib qoladi bolaning, chunki keyin uni kachat, ingliz tilida kachat deymiz, ya'ni yetib olish. Yetib olish juda qiyin. Bu masalan ovqat onalar iste'mol qiladigan ovqati ham, ya'ni boy hozir O'zbekistonda hozir O'zbekistonga qaytib kelsak bo'ladi, mana qanaqadir qo'rqinchli statistikada yarim ayollar 50% ayollarda yetarli temir yo'q. Yetarli temir yo'qligi ular homilador bo'lsa o'shaqa. Ha, endi o'sha narsa o'sha boyagi UNICEF'ning hisobotida o'sha narsa bor. Ular so'rov o'tkazishgan O'zbekistonda o'sha bolalarda ham 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda ham o'sha iron deficiency, ya'ni temir yetishmasligi juda baland. O'sha 50% dan baland. Chunki boyagi onadan bolaga o'tadi u. Ha, temir yetishmasligi to'liq qonlik ayollarni iste'mol qilayotgan ovqatiga bog'liq. A temir boy, temirga boy bo'lgan ovqatlar qimmatroq bo'lgani uchun odamlar iste'mol qilmaydi. Masalan, go'sht, go'sht yoki meva. Meva, ha. Ya'ni bizda masalan go'sht iste'mol qilish haqida hazirlar bor, boshqa o'zbeklar ko'p go'sht iste'mol qiladi deydi, lekin ana raqamlarga qarasak qo'rqinchli darajada ko'p odam yetarli darajada masalan oddiy mol go'shtini iste'mol qiladi. Masalan, g'arbda ham bir xil ko'pchilik emas, endi ba'zi toifadagi odamlar go'sht yeyishni kamaytirgan, lekin ular boyagi vitaminlarda, elementda meva-chevadan yoki sabzavotlardan, boshqalardan oladi, chunki lekin u sifatli meva, sifatli sabzavotlar qimmat. Qimmat, ha. Hatto o'zimiz Toshkentda ham masalan 10 kilo olma ish kerak-da, 10 gram go'sht anaqasini olish kerak. O'shaning uchun bu juda muhim muammolardan bittasi. O'zi men keyingi vaqtda endi dinimiz boshqada qarab, hatto Qur'onda ham Qur'onda Baqara surasining 222 oyatida shu masala ko'tarilgan ekanda aytiladiki, ona bola 2 yoshga yetguncha ko'krak suti bilan boqishga mas'ul. Oilaning boshlig'i endi o'tdi, men onasini aytib ber. O'sha bolaning ham onaning ham ta'minoti uchun mas'ul. Ovqatlanishi, boshqa yetarli bo'lish. Endi o'tdi, albatta boyagi temir moddasi yo boshqa vitamin degan tushuncha yo'q, lekin umumiy masala qo'yilyapti-da o'sha yerda. Ya'ni qanchalik birinchi 3-4 yil juda muhimlik. Yana o'sha birinchi qarangki, fanda bu nutrition fanda meditsina tomonidan ham o'sha public nutrition tomonidan ham hisobchi birinchi ming kunlik bu konsepsiya kirib bo'ldi, fanda tasdiqlanib bo'lganda. O'tda ham qarasangiz 2 yoshgacha
mümkün çıkıyordu da. Hani yani bir yani mümkün ya tuğul gün geçe 9 ay yani 2 yıl da yani şu. Ha o şeydi. Yani o şey İngilizcede de from conception until 2 years, years old. Yani yana xuddi shu ma'nodan aqmoqchiman. Bir qozog'istonlik sayohatchi O'zbekiston haqida bir o'zining sayohat anaqalarini yozganda juda ham to'g'ri va chuqur narsani topgan. Ya'ni o'zbek bolalarining bo'yi pastligi qozoq bolalaridan ko'ra. Shaharda ham, qishloqda ham. Buni men o'qishim bo'yicha adabiyotni men mutaxassismasman, siz o'shanga meni aytingiz, to'g'rilang-da, ya'ni to'g'ri aytaman. Bolaning ovqatlanishi 2 yoshdan keyin ham, ya'ni o'sha 15 yoshgacha taxminan stunted bo'lish, ya'ni bo'y o'smasligini yoshga nisbatan bo'yning pastligini kafolatlar ekan. Masalan, Hindistonda bu katta muammo. Bolalar ovqatlanmaydi, bo'y past. Keyin yana 82 yildami sovetlar bo'y o'lchab yurishgan. O'shanda farq katta emasdi O'zbekiston va Qozog'istonda. Hozir mana Qozog'istonda iqtisodiy rivojlanish bo'ldi. Lekin O'zbekistonda anaqa hozir bo'y o'lchashmayapti-da bolalarni, unaqa sistematik ravishda SSR paytida ham o'lchashardi. Menda ma'lumot qo'limda yo'q. Lekin tushunishim bo'yicha, masalan, men ham Qozog'istonga, masalan, Olmaotaga boshqa joyga borsangiz, bolalar balandroq bizni bolalardan. Ancha balandroq. Qachondir ham balandroq emasdi, ya'ni genetik qismi yo'q bo'lib ketdi. Shuni sababi ham bizda bolalar ya'ni O'zbekiston kambag'al bo'lgani uchun bolalar yetarlicha ovqatlanmaydi, shuning uchun bo'y pastda bo'ladimi? Albatta bu nutrition bilan bog'liq. Endi bu u qanchalik bu narsa to'g'riligini endi baribir biz dalillarga asoslanishimiz kerak. O'sha stunting deydi, ya'ni 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda o'lchanadigan bu ya'ni bolaning bo'yining yoshga nisbatan pastligi. Endi bu o'sha jahon sog'liqni saqlash tashkilotining distributsiyasi bor ekan. Distributsiyasi o'sha bo'yicha hisoblanadigan ko'rsatkich. O'sha 2017 yilgi nutrition reportda ham, ya'ni UNICEF o'tkazgan O'zbekistonda statistika bilan birgalikda sog'liqni saqlash vazirligi bilan birgalikda o'tkazgan. O'sha yerda ko'rsatishi bo'yicha har 10 ta boladan bittasi stunted deyapti. O'zbekistondan. O'zbekistonda. 10% bola stunted. Bu lekin lekin bu juda baland emas. Agar ancha rivojlanganmiz deb olaman. Yo'q, bu agar savlashtiradigan bo'lsangiz, bundan 90-yillarda ani usta bu 30% baland bo'lgan. Agar haqiqatda 2010 yilda ham 20% baland bo'lgan. O'sha agar men O'zbekiston ancha boyroq deb o'ylayotganman-da. Agar bu narsa bu ko'rsatkich haqiqatda 10%gacha pasaygan bo'lsa, o'sha boyagi 20% bu keyingi bir aytaylik 2010 yildan 2017 yilda 96 yil birinchi marta qilingan buni endi xalqaro tashkilotlar o'tkazgan, o'sha paytda 30% dan baland bo'lgan bo'lsa, shuncha pasaygan, 3 barobar pasaygan bo'lsa, agar bu yaxshi dinamikada yaxshi ko'rsatkichda endi o'zgarish 10%ligi endi 10tadan bitta bolaning standart bo'lishi yaxshi emas, to'g'ri? Yaxshi emas. Yo'q, men absolyut ravishda bu ancha bir 1% atrofida bo'lar ekanman. Yo'q, yo'q, yo'q. Hozir eng oxirgisi 10%ga yaqin. 10%dan 9% atrofida. Ya'ni oddiy tilga 10tadan bittasi o'g'iradigan bo'lsak, O'zbekistondagi 10 ta boladan bitta bola yetarli darajada ovqatlanmagani uchun fizik rivojlanishi, ya'ni bo'yi yetarli emas. Bu ham kognitiv ta'siri ham bor ekan. Albatta, ya'ni nafaqat bo'y, miya ishlashiga, miya ishlashiga, boshqasiga o'sha kognitiv. Bu endi to'yib yoki yetarli darajada ovqatlanmaslik ham bo'lmasi mumkin, lekin yetarli darajada o'sha hamma vitaminlarni, mikroelementlarni iste'mol qilmasligining natijasi bo'lishi kerak. Ya'ni boy gapimizda kaloriya, nafaqat kaloriya, balki kaloriya sifati ham shunchalik pastki, 96 yil 30% degani 5 yoshli bolalar 91 yilda tug'ilgan bolalarmi taxminan? Ya'ni mening avlodimda, ya'ni mendan sal yosh kattaroq odamlarni 3dan 1i bu tushunish bo'yicha shaharlardan ko'ra qishloqlarda kattaroq bu ko'rsatkichlari. Hatto mana hozir 2017 yil oxirgi ma'lumotda aytyapmizki, 10tadan bittasi taxriban 7-9% atrofida bo'lsa,
bu bütün O'zbekiston bo'yicha o'rtacha olingan. Ha. Bir xil joylarda ancha BTP ko'proq. Toshkent ham bor buni anusda, Andijon ham, Farg'ona ham, Qashqadaryo, Surxondaryo, Xorazm hammasi o'rtachasi. Lekin agar shahar bilan qishloqni solishtiradigan bo'lsangiz, farq unchalik katta emas, lekin regionlar bo'yicha qarasangiz, viloyatlar. Masalan, qaysi viloyat eng yomon? Endi aniq sifra ma'nodir esimda yo'q, menimcha Sirdaryo bo'lsa kerak, eng yomonisi. Aniq esimda yo'q, lekin masalan Toshkent shahri bilan Toshkent viloyatining o'rtasidagi farq unaqa katta emas. Farq Ha, bor, bor. lekin Toshkent juda kam bo'lsa kerak bu. Toshkentda menimcha 2% atrofida shunaqa. Aniq raqamlar endi o'rtachadan 5 barobar kamda. Ha, 2-2.5% shunaqami, shunaqa. Lekin Toshkent shahri bilan Toshkent viloyatining o'rtasida farq bor, lekin Toshkent bilan masalan boshqa uzoqroq viloyatda o'rtasidagi farqchalik katta emasda bu. O'sha regionlarda o'rtasidagi farq masalan double digit deymiz, ikkita raqamli. Masalan 15%, necha foiz u ba'zi viloyatlarda mana shunaqa. Endi bu yani buni sababi ham iqtisodiyda, ya'ni odamlarda puli yo'q, anaqa qilish ketsa bo'ladimi? Iqtisodiy sabab asosiy sabablardan bittasi. To'g'ri, endi boyagi informatsiyaning yetishmasligi yoki odamlarning irratsional yechim ovqatlanishi boshqalar ham misol bo'lishi mumkin, sabab bo'lishi mumkin, lekin iqtisodiy sabab albatta. Endi masalan kamdan kam, men o'ylayman, endi bilmadim, balki anaqa optimistman, san O'zbekistondagi oilalarda puli bo'lib turib bolasiga ovqat bermasligi yoki yaxshi sifatli ovqat bermasligi ishonchim sal qiyinroqda. Yo, to'g'ri, bu endi bu masalan bizda bu narsa ko'p kuzatilmasa kerak. Masalan, mana bu Janubiy Osiyoda, Hindiston yoki Afrika davlatlarida hatto o'g'il bola bilan qiz bolaning o'rtasidagi juda katta oilada diskriminatsiya bo'ladi. Endi ikkinchi tomondan uning sababi ham o'sha iqtisodiy yetishmas. Iqtisodiy. Anaqa O'zbekistonda mana hozir qiz va o'g'il farzandlarining farqida Hindiston va Janubiy Osiyo mamlakatlari, Bangladesh, Hindiston va Pokistonda aniq va juda ravshan ko'rsatilganki, odamlar qiz bolalarga kamroq ovqat beradi, o'g'il bolalarga ko'proq ovqat beradi. U ham o'sha exogenous variation, ya'ni qiz tug'ilishi va o'g'il tug'ilishi ketma-ketligidan chiqib turib juda aniq ko'rsatishgan. Va O'zbekistonda ham bir ikkita hamkasblar aniqa xabar bo'lsa kerak, Qahramon Yusupov va uni hamkasblari maqola yozishgan edi, Islomiy maqola jurnalida. Xuddi shu metodologiyani O'zbekistonda qo'llab ishlab ko'rishgan, farq topishmagan katta. Chunki shu bo'yicha bizda unaqa bo'lmasin, ammo hali beri jinsi orqali, ya'ni jinsi orqali qizlarga kamroq ovqat berish yo'q. Bu yaxshi. O'sha oxirgi boya aytgan nutrition bo'yicha hisobotda ham o'sha qizlar bilan bolalar o'rtasida farq yo'q. Statistik jihatdan significant, ya'ni bir asoslangan statistik farq yo'q. Farq yo'q. Hatto agar nominal ko'rsatkichlarga qarasangiz, qizlarga sal yaxshiroq. Men mana shuni ham so'radim-da, Qahramon aka va anaqalardan. Shular deyishgan, nominal sal balandroq qizlarda, lekin u yerda sabablari ham har xil bo'lishi mumkin. Ya'ni u biologik sabablar ham mavjud bo'lishi mumkin. Albatta, biologik sabablar bor, chunki agar bolaning onasi qiyinchilikda o'sgan bo'lsa, iqtisodiy tomonga ishonchli o'sgan bo'lsa, albatta u o'tadi. Lekin endi bu Hindistonda bu masala, mana o'sha Afrika davlatlarida bu borligining bitta tomoni aytishadiki, o'g'il bola baribir o'sha oila uchun boquvchi. Ularni nima sug'urtasida endi, chunki pensiyasi sug'urtasi. Ertaga qariydi, ota-onaning qariydigan boshqa, baribir o'sha o'g'il bo'ladi, shuning uchun ular o'shani bilib turib o'shanga borishadi. Ha, ya'ni boya aytganingizdek, hindistonliklarda bu diskriminatsiya borligi ular bir g'alati odamligidan emas, ularni iqtisodiy ahvoli shu darajada tajangki, o'ylaydiki, o'g'liga ko'proq ovqat bersa u ishlab turib boqib hammani boqa oladi degandek. Bir anaqada shuni metaforadek ishlatib aytishdi, mana samolyotda kislorod ketsa, oldin ota-ona o'ziga, keyin bolasiga kislorod taqish kerak degan bir g'oya orqali ovqatda ham tushuntirishdi. Ya'ni kambag'al yurtlarda masalan otaga eng ko'p ovqat berishadi, qolganini bolalarga berishadi. Sababi ota och qolib ishlamasa, unda hamma o'ladi ochlikdan.
to'g'ri masalan qanaqadir mana diskriminatsion xarakteri bor, ya'ni birinchi bo'lib otaga beriladi, xosa onaga yoki bolaga beriladi, yoki potensial otaga o'xshagan o'g'il og'ir mehnat bilan pul topadiganlarga beriladi. Sababi o'shani survival, ya'ni o'lib ketmaslik uchungina bu narsa qilinadi. Endi bu narsalarni bizga ayniqsa mana g'arblik hisobchilarga bu narsalarni tushunish juda qiyin, chunki siz yashamaganingizdan keyin uni bilmaysiz. O'sha Williamsda bizda bir professor Anand Swami bor edi, Hindiston. O'sha menga tushuntirib berdi deganda bu banka emas, butun sinfga, klassga o'shani tushuntirib bergan, aytibdi, bu o'sha oilaning ota-onasining sug'urtasi ham, bu ular uni bilmasligi mumkin. Masalan, u so'z ishlatmasligi mumkin, lekin buni tushunadi. Tushunadi. O'sha qaysidir ma'noda, chunki kelajakda uchun o'sha o'g'il farzandga ko'proq e'tibor berish kerak. O'qitish kerak bo'lsa ham, agar chunki uning imkoniyatlari cheklangan. O'qitishda ham ko'proq o'g'il bolaga ana qiladi. O'sha aytganda, chunki u hindistonlik, o'sha yerda yashab biladi-ku. U o'sha oilaning sug'urta siyosati ham bu, chunki o'ta sug'urta yo'q. Sug'urta yo'q. Davlat pensiya bermaydi. Davlat pensiya bermaydi. U ertaga qaragandan keyin uni oilani kimdir ta'minlash kerak. Ishlamagan odam anaqa jamg'arma qila olmaydi, ya'ni bankda hisobda puli bo'lmaydi. Ularga u juda kambag'allikning juda bir holi bo'lsa-da, bu qashshoqlik darajasidagi. O'shaning uchun ular o'sha bilvosita o'ylaydiki, ertaga mana o'g'il farzand baribir qaraganimda kunimga boqadi, o'sha boqadi. O'shanaqa. Qani masalan, mana mamlaqa savol bir ko'rish harakat qilmoqchiman. Siz ko'p regionlarda ishlagansiz, jumladan Afrikada, jumladan Markaziy Osiyoda. Hozir Markaziy Osiyoda ovqat yetishmovchiligi muammosini sanab o'tsak, O'zbekiston qay o'rinda hozir O'rta Osiyoda? Mana qayerda? Mani tushunishim bo'yicha Qozog'istonda muammolar deyarli hal bo'lgan. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonda esa muammolar tajanglar. Shu haqida bir aytib berasizmi? Endi Qozog'istonda o'zi ko'p undan ajralib turadi. Biz bir maqola yozganimizda shu narsani ifpri har yili Global Food Policy Report nashr qiladi, ishlab chiqadi. Masalan, Jahon banki Global Development Report qilganda, ifpri Global Food Policy Report chiqaradi. O'sha bitta qaysidir yilda hozir aniq esimda yo'q, lekin biz o'sha Markaziy Osiyo davlatlarini solishtirgandik. O'sha ovqatlanishda kaloriya intake deymiz, ya'ni kaloriya iste'mol qilishda strukturasi, kaloriyani nimadan oladi asosan? Qaysi masalan, guruchmi, bug'doymi? Guruchmi, bug'doydanmi yoki har xil o'sha bu o'zi nutritionda oraliq ko'rsatkich, ya'ni dietary diversity, ya'ni ovqatlanishning xilma-xilligi. O'sha 90-chi yillarda boshida solishtirsangiz, Qozog'iston, O'zbekiston, umuman Markaziy Osiyo davlatlari bir-biriga juda yaqin. Shu 90-chi yil boshida Qozog'istonda farqi yo'q. Struktura, umuman ovqatlanish strukturasi ham, kaloriyani qaysidan olish ham. Keyingi mana oxiriga borib solishtirsangiz, Qozog'iston o'sha kaloriyani olish xilma-xilligi, ya'ni o'sha dietasining xilma-xilligi bo'yicha dargi Rossiya, Belarusiya o'shalar bilan bir xil darajaga chiqib qolgan. Markaziy Osiyo davlatlaridan keskin farq bor. Ya'ni o'zbekistonliklar qozog'istonlarga nisbatan ancha sifatsiz kaloriya iste'mol qilishadi. Va lekin O'zbekiston, Qirg'iziston o'rtasidagi farq uncha katta emas. Tojikiston farq qiladi. Lekin farq, masalan, Qozog'iston bilan biz o'rtamizdagi aytarli farq emas. Ya'ni hozir tushundimmi yo'q? Biz Qozog'istondan shunchalik yomonroq kaloriya iste'mol qilamiz, bizdan ko'ra Tojikiston yomonroq iste'mol qiladi, lekin Tojikiston va O'zbekiston farqi kichkina, Qozog'iston bilan O'zbekiston farqi juda katta. Qirg'iziston bizdan yaxshi ovqatlanadimi, yomonroq? Farq yo'q hisobotda. Ya'ni hozir aytayotgan narsa xuddi anu yalpi ichki mahsulotdagi bo'yapti-da. Ya'ni yalpi ichki mahsulot ham Qozog'iston bizdan ancha baland, Qirg'iziston biz bilan teng, Tojikiston bizdan ozgina past. Shunaqa ham taxminan shunaqa. Grafikda qo'ysangiz, endi iqtisodchilar nima grafikni yaxshi ko'ramiz. Qozog'iston mana boshlagan paytimizda 90-chi yillarda bir xilida. Bir xil biz bilan bitta jonundada bu. Bracket dedi-mi?
Yani keyingi davr qarasangiz, Qozog'iston o'zgarib bordi-da, Ha. narigi Rossiya, Belarus o'shalar qatoriga kirib qoldi. Ha. Polsha. Ya'ni Polshalar jasmasi yo'q. U grafikda qarasangiz ham Qozog'iston o'sha Markaziy Osiyo davlatlaridan ajralib bo'ldi. Sifat nuqtai nazaridan, boshqa nuqtai nazaridan. Lekin Markaziy Osiyo davlatlarida o'rtasida ichki farq bor, lekin u farq ana unaqa katta emas. Katta emas. Ya'ni qani odam bo'yi, masalan, Qirg'iziston va O'zbekistonda farq deyarli qolmayotgani haqida ham aytishganida, uni qanaqa o'lchashgan? Rossiyaga borgan migrantlar bo'yini statistikaga kiritishgan ekanda, qancha yillar. Endi u ham seleksiya mavjud. Qaysi migrantlar boradi? Ya'ni o'sha qirg'izlar bilan o'zbeklarni bo'yini solishtirishgan, tojikistonliklar ozgina pastroq bo'lgani menga mana shu narsalar qiziq ko'ringanda, ya'ni qozog'istonlik jurnalistmi yozuvchi kuzatuvlar qilgan, lekin biz ilmiy tomondan buni solishtirishimiz uchun endi albatta bizga agar ma'lumotlar kerak. Ma'lumot bo'lganda 91-chi yoki 90-chi yillardagi ma'lumot va hozirgi ma'lumot bo'lganda uni albatta juda bir chiroyli maqola yozish mumkin bo'lardi. Lekin afsuski bu o'zi bizdagi eng katta muammo, men bu to'g'risida ko'p gapiraman. Katta muammolardan bittasi o'sha ma'lumotlarning yetishmasligi. O'zi hatto ma'lumotlarni yetishmasligi bitta muammo, ikkinchisi ma'lumotlarni measurement error deymiz inglizchada, to'g'rimi? O'sha ma'lumotlarni o'lchashda xatolik kattaligi. Hatto o'sha xatoliksiz o'zi o'lchab bo'lmaydi, bu mumkin emas. Hatto g'arb davlatlarida ham, o'sha Amerikada ham masalan bu muammo bor. Shuning uchun o'zi ekonometrikadagi asosiy katta muammolardan bittasi measurement error, to'g'rimi? Uni to'g'rilash, uni bo'shab qo'yish, lekin agar o'sha error, ya'ni o'sha xatolik sistematik bo'lmasa, u muammoni to'g'rilash mumkin bo'lsa, agar muammoning sistematik xato bo'lsa, xatoga bir ma'lum bir tizim orqali ta'sir yaratilayotgan bo'lsa, uni to'g'rilash juda qiyin, chunki uni siz qanday yaratilayotganini ham topish kerakda, u xatolik qayerdan paydo bo'lyapti o'zi. Inglizchada how the sausage is made, ya'ni qayerdan, u agar u xatolik sun'iy yaratilayotgan bo'lsa, sun'iy yechimlar tizim orqali kiritilayotgan bo'lsa, uni u bir muammo, to'g'rimi? Agar u sun'iy emas, tabiiy xatolik bo'ladigan bo'lsa, masalan, o'sha ma'lumotlarni o'lchashda kimdir xatolikka yo'l qo'yadi. Yoki o'shani aytaylik, kompyuterda kiritishda yoki tahlil qilishda boshqada xatolik, chunki inson xato qiladi baribir. Busiz iloji yo'q, to'g'rimi? Lekin xato agar sun'iy yaratilayotgan bo'lsa, ingliz tilida cooking deymiz, agar ma'lumot sun'iy yaratilayotgan bo'lsa, u endi u ma'lumotni bilmadim, unda nima bor, nima yo'qligi juda keyingi masala. Qarang, mana ko'p odamlar bilan, ayniqsa masalan chet ellik olimlar bilan, sizga o'xshagan odamlar bilan gaplashganimda aytishadiki, O'zbekistonda nafaqat ma'lumotlar yo'q, balki yig'ishga ham chegaralar mavjud. Sizning sohangizda ham shunaqa narsalar bormi? Endi mana bitta masala, masalan, yana aytdik, Amerikada nutrition bo'yicha yiliga bir qancha o'sha survey deymiz, yana so'rovnomalar o'tkaziladi. Bu so'rovnomalar oddiy so'rovnoma emas, u juda qiyin, qimmat so'rovnomalar. O'shalarni nima uchun bu davlat o'tkazadi? Davlatdan tashqari universitetlar o'tkazadi bir-biridan nuqulish uchun, chunki o'sha boyagi maqola yozish uchun, maqola yozish uchun yoki xatolikni ko'rsatib, masalan, bir taqqoslash uchun, boshqa qilish uchun, to'g'rimi? Albatta. Bu o'shaning uchun o'tda xatolik nisbatan kamroq bo'ladi, chunki xatolik u ko'proq o'sha tabiiy yuzaga kelayotgan xatoliklarda u. Lekin bizda endi o'zi juda kam, mana hozir aytyapmiz, o'sha nutrition bo'yicha bittagina UNICEF o'tkazgan oxirgi so'rov o'sha bo'lsa, yoki bu sohada ham, yoki kambag'allikni o'lchash masalan asosiy muammolardan bittasi. Keyingi yillarda aytishyaptiki, kambag'allik juda, masalan, bir yilda ichida 17dan 14%ga tushdi, 3%. Agar buni qanday o'lchaganimizni bilmaymiz, to'g'rimi? Lekin juda bir yil ichida 3% nima deydi? Protsentni punkt deydi. Protsentni punkt, foiz punktiga tushgan bo'lsa, bu juda
yaxshi o'zgarish, to'g'rimi? Dunyo tarixida kamdan-kam bo'ladigan narsa. Bu endi biz bilmaymiz u qanday bo'lishanga, boshqa bu aslida o'zi o'sha agar bir muammoni yechmoqchi bo'lsangiz, uni tushuna olmasangiz, uni o'lcha olmasangiz, uni yecha olmaysiz hech qachon. Ya'ni masalan, hozir kambag'allikni o'lchash bo'yicha so'rovnomani masalan, mustaqil ilmiy tekshirish institutlari qilmoqchi bo'lsa, O'zbekistonda buni qilish imkonsiz, to'g'rimi? Endi menimcha imkonsiz deb bo'lmasa kerak, hozirgi sharoitda. Bundan 5-6 yil oldin imkonsiz. Biz urinib ko'rganmiz, hech qanaqa. A hozir qilib ko'rmaganmisizlar? Hozir endi shunga harakat qilyapmiz. Bu bitta ikkita muammo bor. Bitta muammo boyagi administrativ tomondan ruxsat olish, boshqa. Ikkinchi muammo mablag'. Chunki bu bunaqa so'rovnoma o'tkazish juda qimmat tushadi. Bir necha million ketsa kerak. Endi juda bir necha million deb bo'lmaydi, lekin arzon bo'lsa. Endi agar siz o'nlab mingta odam ana qilishi kerak-da. Agar O'zbekistonda masalan har bir viloyatda reprezentativ survey, ya'ni shahar bilan qishloq degani bo'lmoqchi bo'lsangiz, unda albatta bir 15 ming atrofida odam kerak. Taqriban-da, endi bu albatta statistical power calculation qilish kerak, bu narsa eng kamida-da. Ha, eng unchalik survey o'tkazish juda qimmat, juda qimmat bo'ladi. U unchalik survey aytganingizdek millionlarga boradi. Millionlarga boradi. Bu arzon bo'lmaydi. Lekin undan kichikroq survey o'tkazishsam qimmat, arzon bo'lmaydi-da, chunki bu lekin o'tkazilmaganligi ham anaqa deyman, ajablanarli. Ya'ni necha yil bo'ldiki, xo'p, mana 1-2 million ketar. Mana Jahon banki o'lchasiz buni-da, ruxsat berishyaptimi shunga, bir tushunmayman. Yo, endi menimcha bu statistika qo'mitasi household budget survey deydi, o'sha o'tkazishadi, lekin juda kichkina o'tda sample-lar. Endi birinchidan sample-ni kichkinaligi boshqasi bitta masala, ikkinchi masala biz o'sha birlamchi ma'lumotlarni hech kim ko'rmagandi, hech kim uni bu o'sha masalan aggregatorni ko'rsatib berishadi. Survey o'tkazayotgan paytda sample design deyman, survey design-a o'sha sample selection, boshqa o'sha statistical power calculation-larni hech narsa ko'rsatmaydi. Bu qanaqa qilishgan biz bilmaymiz, o'zi ma'lumotlarni chizishgan ham bo'lishi mumkin-da. Ingliz tilida biz credibility degan tushuncha bor, to'g'rimi? Agar qanchalik ishonchli ma'lumot. Agar ma'lumotning ishonchligini ko'rsatish uchun albatta siz ma'lumotlarni berish kerak. Qanday qilgansiz? O'sha sample design qanaqa qilgansiz? Siz populations boyagi katta to'plamdan to'plamni qanaqa tanlab olgansiz? Qanaqa tanlab olgansiz? Ixtiyoriy bo'lish kerak-ku. Masalan, ixtiyoriy bo'lish kerak, keyin o'sha yerdagi cluster approach bo'lgan bo'lishi kerak, boshqa bu jinsiy, yosh orqali masalan, telefonni kimdir ishlatadi, kimdir ishlatmaydi. O'sha narsalarni men ko'rmaganman. Biz bilmaymiz. Men ham ko'rmaganman, men hech kim ko'rmaganmiz kerak, ular qanaqa qiladi bo'lsa. Va nima uchun birlamchi anaqalar isxodniklar ko'rsatilmasligi ham menga haligacha tushunarsiz. Bu masalan, bu o'sha to'g'ri yechim qabul qilish uchun muhim, undan tashqari kelajak uchun ham muhimda, chunki kadrlar tayyorlashda agar masalan iqtisodiyot universitetimi yoki milliy universitetimi yoki Westminster universitetimi bugun ta'lim olayotgan talaba faqatgina kitob o'qish bilan mutaxassis bo'lib qolmaydida, u albatta boyagi birlamchi ma'lumotlar bilan ishlash kerak, ularni tahlil qilish kerak, to'g'rimi? Agar uni u ma'lumotlarga ularda hech qanaqa yo'q bo'lsa, olish imkoniyati bo'lmasa, ular albatta keyin faqatgina kitob o'qib, ya'ni iqtisodchilar ani qo'lini kir qilish kerak deyapsizda? Ha, albatta. Usiz, lekin O'zbekiston ma'lumotlarida qissa bo'lmaydi. Hozir shu juda yaxshi tranzitsiya bo'layapti deb o'ylayman keyingi mavzuga. Qaysiki, ya'ni hozir IFP haqida gaplashdik, Nutrits haqida. Sizni karyeringiz nuqtai nazaridan menga juda ham nima desam ekan, qiziq va hayratlanarli dedim, surprising narsa ko'ringani, bu siz kandidat unvonini 90-chi yillarning boshida olgansiz va ancha yildan keyin yana bir marta AQShga ketib, magistratura qilib, doktorlik qilgansiz-da. Bunaqa narsalarni kamdan-kam eshitamiz-da odamlarda, bu masalan iroda, bu matonat, sabr, g'ayrat deydimi? Shu haqida aytib berasiz, nima uchun masalan
ya'ni 20 institut bitirib keyin aspirantura qilib kandidatlik qilishlik ko'p eshitiladi odamlar, lekin karyeraning o'rtasida ilmga borish haqida kam eshityapman. Mana shuni haqida o'zingiz shaxsiy tarixingizni aytib bera olasizmi? Menimcha studentlarga ham motivatsiya bo'ladi deb o'ylayman. Bilmadim, endi kimgadir qiziq bo'ladimi, lekin menga juda qiziqdi. Men o'sha mustaqillikni boshlarda biz endi hali yosh edik, 30ga kirmagandik-ku. Kandidatlikni himoya qilib, keyin mustaqil bo'lgandan keyin o'sha hukumat organlariga o'tib ishlaganmiz. Oxirgi Markaziy bankda ancha muddat ishlaganman. O'sha ilmiy markazni oxirida ketishim bizdan oldin boshqarganman. O'sha xalqaro valyuta fondi jamg'armasining o'sha monetar sharh yoki monetar agregatlarni hisoblash metodologiyasi u paytda bo'lmagan, shuni O'zbekistonga tadbiq qilishda bevosita qatnashganmiz. O'sha komandada men ham bo'lganman. Keyin endi iqtisodiy jihatdan muammolar paydo bo'lishni boshlagandan keyin bu narsa iqtisodiy siyosatga, monetar siyosatga ham ta'sir ko'rsatishni boshlagan. O'sha ma'lumotlarda chizish boshlangan paytlari bo'lgan. Yolg'on. O'sha narsalarda biz bir tomondan bilim yetishmasligi ham bo'lgan. Iqtisodiy muammolar albatta uning obyektiv sabablari bo'lgan. Chunki O'zbekiston iqtisodiyoti commodity deymiz, o'sha resurslarga bog'liq iqtisodiyot, masalan, oltin yoki gaz yoki paxta, boshqa juda katta roli bo'lgan iqtisodiyotda. Undan tashqari o'sha yillarda 90-chi yillarning ikkinchi yarmida jahon bozorida oltinni narxi, paxtani narxi tushib ketgan. Juda tushib ketgan. Hozir dinamikasini qarasangiz, o'zi bu sikl bo'lib turadi. Juda past bo'lgan o'sha paytda bu narsa albatta ta'sir qilgan. O'sha qiyinchiliklarga, boshqalarga. Hozirgi kundagi narx bo'lmagan. Narx bo'lmagan. Hozirgi masalan o'sha 90-chi yillarning ikkinchi yarmidagi oltinning jahon bozoridagi narxi hozirgi kundagi narxga nisbatan bir 5-6 barobar past bo'lgan. U hozir 2000 dollarga yaqin bir troisk unsiya 2000 dollarga 1900-2000 dollar oralig'ida yurgan bo'lsa, u paytda inflyatsiyaga adjustment qilgan taqdiringizda hammasi bo'lsa ham 400 dollar atrofida bo'lgan. Aslida nominal qiymati undan ham past bo'lgan. Lekin bugungi narxlarga olib chiqib solishtiradigan bo'lsangiz, o'shanda ham bir 5 barobar pastda juda. Anaqa ham uglevodorodlar ham shunaqa. Ha, paxta ham xuddi shunaqa bo'lgan, boshqa bularni hammasi albatta ta'sir qilgan. Nimaga ta'sir qilgan? O'zbekiston noto'g'ri iqtisodiy siyosatiga. O'zbekistonda o'sha iqtisodiy ayniqsa o'sha valyuta siyosatida qiyinchiliklar kelib chiqishiga multiple exchange rate deymiz, o'sha dual exchange rate, dollar har xil, o'shanaqa konvertatsiyani yopilishiga, o'sha oddiy tilda aytadigan bo'lsak, iqtisodchi tilidan oddiy tilga ko'chiradigan bo'lsak, konvertatsiyani yopilishiga, bozordagi valyuta kursi bilan davlat kursining orasidagi farq juda katta bo'lib ketganiga yoki bu boshqa muammolar kelib chiqqan, bu albatta siz iqtisodchi sifatida har kuni ishlayapsiz bu narsa bilan. Bu narsa albatta ta'sir qilgan bizni. Ya'ni psixologik nuqtai nazardan yolg'on bilan shug'ullangiz kelmagan. Bu bir tomoni. Ikkinchidan siz shu muammolarni ko'ryapsiz, lekin muammolarga bir tomondan siz vazifangiz ishlayotgan ishingiz nuqtai nazardan siz yechim topishingiz kerak, mas'ulsiz. Lekin siz qo'lingizda hech narsa kelmaydi. Hech ish qilolmaysiz. O'sha paytda Markaziy bankda qayerda ishlagansiz? Markaziy bankda oldin pul siyosat departamenti bo'lardi, o'sha yerda direktor o'rinbosari bo'lganman, keyin ilmiy markaz direktori bo'lganman. Bir tomondan bilim yetishmasligi ham bo'lgan. Bu obyektiv, chunki ya'ni siyosiy qarorlarni qabul qiluvchilarda bilim yetishmasligimi yoki ularda ham shaxsan menda ham bo'lgan o'sha narsa. O'sha men endi anaqa hozir tarix ano counterfactual qilib ko'rmoqchimanda, sizda bilim bo'lganda ham konvertatsiyani yopilishini oldini olish imkoniyatingiz bo'lmagan bo'lsa kerak. Yo'q, yo'q, albatta. Endi masalan u narsalarni nima deydi, juda qiyin yechimlar qabul qilish albatta uni to'g'risida gapirish mumkin, lekin man o'sha paytda
shu yosh bo'lmaganman, to'g'risi 37 yoshda bo'lganman. Men PhD-ga yo'q, hozir men magistraturaga ketishingiz ham. Magistraturaga ketishimda endi o'sha xalqaro valyuta jamg'armasi bilan birga ishlardik. U yerda bizga mutaxassislar kelib yordam berardi, boshqa o'sha yerda bir endi baribir xalqaro valyuta jamg'armasining, keyin Jahon bankining treninglari bo'lardi. O'shlarda qatnashardik. Boshqa o'shandan olgan bilimlar qo'shimcha o'qiganmiz. Endi ko'proq biz iqtisodiy matematika yo'nalishi o'qiganimiz uchun avvalgi bazamiz ham bo'lgan. Albatta kandidatman. Kandidatman. U o'shalarda hisobiga endi ozroq til bilardik. O'shlar ishlab turib men Williams College to'g'risi umuman eshitmagandim. Ha, aytmoqchi Williams College ma'nimcha Amerikadagi eng zo'r universitet anaqa liberal arts deydi, ya'ni Amerikada universitetlar bor va liberal arts kollejlar bor. U ham o'zbek tilida bar universitet bo'lib tarjima qilinadi ma'nimcha. Eng zo'ri, eng yuqorisi va ko'p masalan men orzu qilardim. O'shatda bir o'sha xalqaro valyuta jamg'armasidan keyin bizga yordam berayotgan mutaxassislar bittasi o'shatda o'qigan. Keyin menga men so'ragan bo'ldim, men o'shatga o'qishga borsam bo'ladimikan? Deb qiziq, nimaga bo'lmaydi, u menga o'sha nima deydi, rag'bat bergan, encourage deydi, qarshi bergan. Keyin men topshirib ko'rganman, qabul qilishgan, Jahon banki menga scholarship bergan. Zo'r. 100% scholarship, bitta men ishlashim kerak emas, boshqa qilishim kerak emas, hamma narsa borib o'qishim kerak edi. O'sha yerda o'qigandan keyin men o'sha payt 37 yoshmi deysiz? Ha, 36-37 yosh. Keyin yo, u paytda 36 yosh ekanman. O'shanda keyin borib turib o'sha yerda o'qib, boyagi boshqa muhitda ko'rib, men endi nokamtarlik bo'lsa ham, o'sha guruhda boyagi ranking, bilasiz, Amerika universitetlarida doim ranking bor. O'shani ko'p oxirida men yozgan birinchi bo'lib bitirganman. Ha, birinchi klassda birinchi bo'lib bitirganman. Menga o'sha Jack Lawrence International anosi bor edi, International Development Award bor edi, o'shani berishgan. Va keyin o'sha paytda keyin men Wall Streetda internship etganman. Yetti oy. Moliyaviy firmadan? Ha, o'sha Investment Bank. Sanma Bank degan bank bo'lardi paytda, Yaponiya banki. Keyin Yaponiya banklari krizga uchrab 2008 yilda bular birlashib merge qilgan nechtasi o'xshab Sanma Bank ham o'sha hozir United Finance of Japan o'sha anaqa. O'sha yerda internship qilganman. O'sha paytda keyin menga endi o'sha muhitda ishlash yoqqan. Birinchi Wall Streetda. Ha, birinchidan universitetdagi boyagi ijodiy muhit, boshqa, keyin Wall Streetda ham ishlash yoqqandan keyin endi men doktoranturada o'zim sinab ko'rmoqchi bo'lganman. Yo'q, mashta mas savol bersam bo'ladimi? Men ham boshidan shunaqa o'xshagan narsa o'tganda, lekin mana magistraturani bitirdingiz, eng zo'r universitetda, eng zo'r talabasi bo'lib, chunki doktoranturaga kirganingiz bilib turib bilaman-da, birinchi bo'lib kirganingiz, chunki unaqada yozib bermasdi rekomendatsiyada. Wall Streetda masalan katta pul to'lashadi nisbatan, anaqa nima deydi, sharoitingiz oddiy desa, iqtisodiy sharoitingiz ancha yaxshiroq, lekin doktoranturada 5-6 yil stipendiyaga yashash kerak. Shu qarorni 38 yoshda qanaqa qilib qilgansiz deyapman-da. Endi bu chunki boshqa, birinchidan men aytdim, Jahon bankidan scholarship olganmiz, u o'sha hali ham bor scholarship programma, o'sha Japan World Bank Graduate Scholarship Program deydi, Yaponiya hukumati beradi i uning bitta shartlardan bittasi endi Samba bankida, men yaponlarning bankida internship qilyapman. Men endi o'ta ishlab qolishim uchun, bilasiz, intern bu hali siz full time job 100% o'ta ishchisi emassiz, to'g'ri, ular sizga maosh to'laydi, boshqa to'laydi, lekin men so'raganman, o'ta qolsam bo'ladimi ishlab o'ta desam, mayli san bizga to'g'ri kelasan, lekin scholarshiping Yapon hukumatining, Jahon banki orqali Yapon hukumatidan olgan ekansan,
sen işxonang to'y O'zbekiston işxonang bizga xat yozib bersin, shu qolishga biz qarshi emasmiz degan. Albatta unga menga hech kim ona xat bermagan. Men o'sha paytda internshipda yurgan paytda PhD o'sha doktoranturaga topshirganman bir nechta universitetlarga. Keyin ozgina qaytib kelgan, keyin Randga borishim sababi endi Rand menga eng yaxshi stipendiya bergan. O'sha moliyaviy paket deb berganda o'sha boyagi bilasiz endi Amerika universitetlarida ayniqsa bunaqa nomi chiqqan universitetlarda arzon emas. Ikkinchidan Rand bu Amerikaning eng qimmat joylaridan bittasi, o'sha Santa Monikada, Los Angelesda joylashgan. O'shani bergani uchun o'sha yerga borishga qanaqa yana universitetlik topshirgansiz? Asosan policy-gami yoki iqtisodiyotgami? Yo'q, iqtisodiyotga ham, Randda, o'sha Randda o'zi iqtisodiy yo'nalishi bor. Iqtisodiy Randga topshirish uchun Randni men oldim eshitmagandim. Eshitganman, u ko'proq ular lekin doktorlik programmasi borligini bilmasdim. O'sha yerda o'sha paytdagi dekani bor edi, Robert Kuykart degan ancha taniqli odam o'sha Jon Nash olib kelgan Randga. Yo'q, Jon Nashlar oldin ishlagan. Oldin ishlagan. Ha, u yerda Jon Nash ancha oldin ishlagan. O'sha o'yinlar nazariyasini iqtisodiy tatbiqlar anga tatbiq qilishni boshlagan paytda o'sha yerda ishlagan. Keyin endi o'ta boshqa. Men u qaraganda Princetondan bu yoqqa kelganmi deb o'ylab. Yo'q, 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 yoshlik paytida ishlagan. Yoshlik paytida o'sha o'yinlar nazariyasini iqtisodiyotga qotgan Randda ishlagan. Ha, o'sha paytda ishlagandi. U AQSh mudofaa vazirligi orqali ana qilishgan bo'lsa kerak. Ha, o'zi Rand qanaqa bu 2-chi jahon urushidan keyin tashkil qilishgan. Uni o'sha iqtisodiy nafaqat iqtisodiy o'sha chunki bilasiz, umuman hamma joyda ham hozir o'zi g'arbda ayniqsa qanaqa bu harbiy soha bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, iqtisod chunki asosiy narsa chunki resurslar cheklangan, resurslardan qanaqa optimal foydalanish bu muammo. O'sha yerda endi to'g'ri bu narsa osonlikcha bo'lmagan. Chunki bilasiz, endi o'zingiz mandaktorantni o'tib ko'ryapsiz, u yerdagi talab, keyin bundan tashqari mana 3 ta farzanddan oilani ha, keyin yana yoshingiz ham 38 yosh. Ha, bu o'sha nagruzkaga chidash. Albatta, bitta men oilam roli juda katta bo'lgan. Yordam bilan tushunishgan, menga yordam berishgan, iqtisodiy tomondan to'g'ri, hamma narsa mening yelkamda bo'lgan, lekin ular baribir mani ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlashgan, boyagi qiyinchiliklarga birga chidashgan. O'shaning uchun endi ya'ni masalan, men hozir nimaga bu savolni beryapman? Men anaqa AQShdagi o'zbek studentlar ko'p bakalavr o'qishadi boshqada va aytishadi, masalan, PhD qilaymi, qilmaymi deb so'rashadi mendan. Men endi ana inglizcha aytgan end of one manda, ya'ni faqat o'zimni sharoitimdan kelib chiqib, men maslahat berishga qiynalaman. Nima ma'nodaki, hammada sharoit har xil, motivatsiyasi har xil, rejalar har xil. Sizdan so'rashim ham sabablardan biri, balki kimdir buni tinglab, balki ilmiy ishga qiziqadi, shunga masalan ilmiy ish qilmi, qilmami deb qanaqa maslahat berardingizga ma'noda aytaman. Bu savol bandida turganda o'sha narsa. O'shanga so'rayapman. Men o'sha Williamsdagi professorlardan so'raganman, Jon Bakiya degan, Anand Swami degan professorlar bo'lardi, o'shalardan hali ham bor ular ishlashadi. Hali ham aloqa qilib turamiz. U men so'raganman shunaqa. Sharoitimda aytdim, mana shunaqa. 3 ta bolam bor, 3 ta bolam bor, mana shunaqa yoshda. Shunaqaga doktoranturaga borsam qanaqa bo'ladi desam, sanda qanchalik xohishingga bog'liq bo'ladi, chunki o'sha paytdagi federal hozir nomi esimga kelmayapti, federal rezerv tizimida raisi bor edi. Alan Grinspan. Alan Grinspan. O'sha paytda u ular 50 yosh atrofida PhD doktoranturasini o'qigan. Ha. Yo'q. O'sha misolni menga keltirishgan. Ha, bilmas ekanman u PhD borligini bilmas ekanman. Yo'q, PhD o'sha qilgan, NYU'da qilgan, menimcha. Shu o'sha misolni menga keltirganda, mana
u paytda juda mashhur edi, bilasiz. Avangardmi? Ha, juda Federal Rezervda raisi i iqtisodda. Bernakidan oldingisi. Ha, oldingisi. O'sha paytda boyagi .com boom bo'lgan, keyin bubble bo'lgan, o'sha paytda u juda mashhur anu edi. O'shani aytishgan, adashmasam 50 yo 51 yoshda olgan. O'sha o'shani misol keltirishgan menga. Mana birinchidan aytgan, ikkinchidan degan Amerikada faqatgina pul uchun hech kim doktoranturaga bormaydi. Ha, bu xato. Ha. Bu agar sen ilmga sanda bir ilmiy ish qilishga, boshqaga o'zingda o'sha genuine interest emas, nima deydi? Haqiqiy bir qiziqish bo'lmasa, bu chunki o'sha Jon Bakke degan professorimiz amerikalik o'zi aytardiki, "Mama amerikalikman, masalan, men yaxshi universitetlarda o'qigan, magistratura o'qigan, keyin doktorantura o'qigan universitet Michiganda, Ann Arbordagi. U masalan, men opportunity costim juda baland. Juda baland bo'ldi. Lekin chunki men research o'sha ilm bilan shug'ullanish meni nima deydi, o'sha bo'lganda xohishim bo'lgan, o'shaning uchun qilganman. Agar senda ham shunaqa xohish bo'ladigan bo'lsa, why not degan, inglizcha bilasiz, why not dedi. I o'sha bilan topshirildi. Ya'ni sizda ichida qanaqadir baribir savollik, bir olov bo'lganda yaxshi ish qilaman. Ya albatta, u siz endi bilasiz, o'zingiz bu Amerikadagi, ayniqsa Amerikadagi ancha yaxshi sifatli universitetlarda, sifatli ilm markazlarida bu o'sha bir ichki drive bo'lmasa qiyin o'tdi. Ya'ni odam o'zini o'zi qiynab qo'yadi. Ha, o'sha endi ikkinchidan Amerika universitetlari shunaqaki, agar siz o'sha talablarga javob bera olmagan bo'lsangiz, haydab yuboradi, chiqib ketasiz. Sizlar paytda ko'p haydalardi. Hozir shunaqa sifat baland deyapdiki, masalan, biz iqtisodiyot fakulteti bilan gaplashuvdan bir shu 90-chi yillar oxiri yoki 2000-chi yillar boshida yarim doktorantlarni haydashar ekan. Shunaqa bo'ldi. Hozir sifat shunchalik balandki deyapti. Ya'ni anaqa tushmagan, ya'ni bar yuqorilashgan bo'lsa ham, anu taklif shunchalik zo'rki sifatda anaqa qilyapti deb bir ikkita shunaqa yosh kattaroq sochlar bilan gaplashsam, nihoyatda hozir anaqa sifatda, lekin shunda ham endi har xil sabab, bir xillar o'zlari boyagi ko'tara olmaydi, bu nagruzka menga nima keragi bor deydi. Bir xillar o'sha boyagi talabga javob bera olmaydi, chiqib ketishga majbur bo'ladi. Shunaqa. Endi biz taqdirimizda bor ekan o'sha chaqiriqdan o'tishga o'tdik. O'sha mana 17 yildan beri o'sha fan bilan shug'ullanyapmiz. Ya'ni sizning maslahatingiz, agar qisqa tweet shaklida aytadigan bo'lsak, agar genuine interest, ya'ni haqiqiy qiziqish bo'lmasa, ilm fanga doktorlik qilish xato. Yo'q. Albatta. Agar haqiqiy qiziqish bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda mana Amerikada, amerikaliklar o'zi juda bizda bu narsa balandparvoz bo'lib tuyulishi mumkin. Amerikada bu narsalar ko'proq haqiqatda tabiiy chiqadi. Aytadiki, I want change the world deydi. Dunyoni o'zgartirmoqchiman. Dunyoni o'zgartirmoqchiman. Dunyoni butunlay o'zgartirib olmaydi, endi dunyoda nimanidir o'zgartirmoqchiman. Deb shunaqa ko'p gapiradi amerikaliklar. Amerikada bu oddiy gap. Buni hech kim balandparvoz gap deb anaqmaydi endi. Lekin masalan, men o'zimga nisbatan ham buni ishlataman. Anaqa uzr gapingiz bo'ldi, anaqa ana bir o'qituvchim aytib beradi. Bilmayman, rostmi yo'qmi. Kennedy prezident bo'lganda NASA'ni anaqasiga borganda, deylik, ofisiga. U yerda bir farrosh yigit, pol yuvadigan kasb bor ekan. O'sha yigit bilan ko'rishib, siz nima ish qilasiz bu yerda desa, men odamni kosmosga yuborish bilan shug'ullanaman degan. Vaholanki, pol yuvadi. Ya'ni I'm trying to help put a person to the moon. Ya'ni oyga odamni chiqarishga o'z hissamni qo'shyapman, ya'ni dunyoni o'zgartiryapman deyapti. Ya'ni o'zi ishi aslida pol yuvish, lekin anu g'oyaviy dunyoni o'zgartirishda. Albatta, u endi men o'sha bilasiz topshirayotgan paytda, albatta, boyagi
GRE, başka Ha. başka ama testlerde klas, başka klas, En muhim kurs var rekomendasyon. ki, Ha. başka rekomendasyon veriyor. Ondan taşkarı siz personel setme diyorlar. Uşa da bana yazıyor ama uşa pekte halen uşa bayağı git sözde İşletken olsa. işletken ama I want change the world diye anlarsana. Kiyen bayağı adi bir elementler ben çıtırıp bir gelme Uzbekistan'ın sağlığını. Ben de bana özgürtürmek için. Ben için bence hoşumca Bilim kere. bilim gerek, hoşumça onu gerek. Ne için ilim bilen şey olmamak için ben. Yani. Kiyen o şeyini varıp otta okuyanı bir çünkü onlar için hem bu narsa ne deydi unique case bu yani. Ben tavşırışım Albatta çünkü O'zbekistonda qishin topishmaydi değerli. kiyen Uzbekistan'dan bir ikinci yaş meselesi başka Ha, yaş hamasını masalası karşı ha. geldi ki o şey boyagi tecrübe bilen ne için ben o şey dünyanı özgürtür mahşuman de kendim ben de özgürtür mahşuman de oz bir gelmem makul ki gelmem bir profesör et kendim ben şunlarsa ben senge oz bir gelmem Ha, o yani tamam şu oz verşadı. Yani ha. köpçülüğü bunun hakkı. Yani demokratik proses. De ha Ka usna. komite de anak mahoz işlegen topşu Ha. olmanım profesör boş Ha. köşatdayım. Anak kıyanım, haram kıyanım. Hıddı siyasetçi gokşap, profesörlerle yaplaşıp, menge oz vergin diyen de ki işler şokulaş gerede. Ha. Maşı anakada ranttigi ilmi işiz, disertasyiz bilen, hozigi kotgen işiz, malumca aynen bir xil narsa emas-a, to'g'rimi mana shunaqami? Yok, aynen bir xil narsa emas. Men rantda umuman o'zi Yani bizda doktor dissertatsiyasi deyapman. ha bizda iqtisod deganda haligacha ham shu narsa bor endi o'zgaryapti. U paytda ayniqsa 90-chi yillarda iqtisod deganda makro iqtisod tushunardi ko'pchilik. Makroiqtisodchilar. Manga ham shunaqa deb o'ylashadi Ha, ko'pchilik. Ha. iqtisodiy o'sish, iqtisodiy Ha. rivojlanish, makro iqtisodiyot shunaqa. Shuning uchun ham ben borib rankka borganda keyin albatta bilasiz siz darslar olish bilan birgalikda research proyektda ishlashingiz kerak yoki ders berishingiz Teaching kerak assistant ya yoki research teaching is assistant ha. biz research assistant bo'lganda o'sha faqat bizi o'sha yo'nalish makroga qo'yamiz o'shada bir ukrainalik bir qiz ham bor deb u ular bu eski o'sha postsovet anadan borganlar tushunchasi ko'pi bir xilda ben endi bu o'sha gruppaga tushganimdan keyin u tusholmay qoldi u xafa bo'lib u boyagi nutrition ga tushib u keyin Yelda ishladi hozir University of Connecticutda full time professor o'shanaqa bu makro iqtisod yo'nalishiga ketganman iqtisodiy o'sish bilan shug'ullanib keyin o'sha Koreya bo'yicha bir proyektlarda Koreya'daki growth ha, savda ve growth mu? ya Koreya o'sha ikkita Koreya bor ha o'sha Koreyaning bu unifikatsiya yani birlashishi masalasi ko'p turadi o'sha makro iqtisodiy nazardan qanaqa birlashadigan bo'lsa qanaqa bo'ladi o'sha iqtisodiy o'sish qanaqa bo'ladi uni xarajatlari qanaqa bo'ladi siyosatga qanaqa bo'ladi labor marketga yoki boshqa shu Modellan Germaniyadan olardim dedilar. ha o'sha Germaniyadan. Germaniyani o'sha obzor review qilishga o'sha Germaniya xuddi o'sha narsa ma'qul gapman Yo'q, hozir kanizni o'ylandi. Man ha qayerdan qilardim? Germaniyadan qilardim ha manimcha. o'shanaqa qilib keyin o'sha Charles Wolf degan professor bo'lardi yaqinda olamdan o'tdi o'sha bilan ishlaganmiz juda Yani siz makro iqtisodiy trening qilgansiz, makro iqtisodiy dissertatsiya yozgansiz, lekin hozir mikroiqtisod bilan shug'ullanyapsiz. keyin Qanaqa? o'sha yerda man dissertatsiyamda ilmiy ishimda o'sha governance economic growth and foreign effectiveness bo'yicha yozganman u yerda makro lekin mikro foundation Proses. Ha, ha. ishlatilgan o'sha foreign aid plus o'sha g'arb davlatlari boy Ha. davlatlar rivojlangan davlatlarga berilgan yordamni o'sha proyekt levelda olib Ha. o'sha paytda 1 milliondan ortiq observation kuzatuvlar Yig'gan o'qigan ekansiz. o'sha proyekt levelda
Qonun qo'shalarda ishlatib, keyin hamma odam bilsa kerak, chunki Koreyada buncha ko'p proyekt bo'lmasa kerak. Yo'q, yo'q, Koreya bitta proyekt endi u boyagi dissertatsiyadan bir chapter bo'lsa kerak. Yo'q, dissertatsiyaga umuman Koreyani kirmagan, u endi boyagi yashash uchun ishlanadi, u ishlangan proyekt. Lekin bunga men alohida o'sha Palevsky dissertation award bor, o'shda o'shani olganman. O'shani olib, o'shanga o'sha ishlaganman, keyin bu bo'yicha un davom ettirdim. Keyin men 2012-yil UPN'da UPN Press'da o'sha kitob chiqib chiqdi. Aytmoqchi siz kitob yozgan kitoblaringizga linklarni ham YouTube'da mana qanday joylashtirib qo'yaman agar. Qarasa Amazon'da sotilyapti ekan. Bu ertalab qaradim. O'sha paytda bir 3tami 4ta kitobga undan keyin boshqa yerda endi bilasiz, ilmlanish qolgan ekan publikatsiya qilish kerak. Jurnallarda, kitoblarda, boshqa keyin endi biz xalqaro ilmiy tashkilot ishlaganimiz uchun boya aytdim, Global Pulse Report bor. Unga biz har yili vaqt ketkizib kontribyus qo'shishimiz kerak, o'zimizni hissamizni yozish kerak. Shu keyin man ihbirga ishga kelganimdan keyin birinchi o'sha global masalalar bilan shug'ullanganman. 2008-yil World Development Report, Agriculture and Growth shunaqa masalalar bilan o'shalarga yordam berganmiz. Boshqa birinchi o'sha global masalalar bilan o'sha foreign aid effectiveness endi ihbir food agriculture bilan shug'ullangan uchun ko'proq o'shaga yordam uchun siz bir ratsional tayyorlashingiz kerak, boshqa shunaqa narsalar bilan shug'ullaning. Keyin baribir o'sha regionlarga, davlatlarga chiqib ishlash qiziqroq bo'lgan. Siz hamma Afrika davlatlariga borganmisiz? Yo'q, Afrikada men asosan Nigeriya bilan Ganada ishlaganman. Endi u yerda yashab ishlamaganman, men faqat Washingtonda turib, kelib Karkamandorovga ketdim. Sharqiy Afrikacha, masalan, Somali, Efiopiya. Yo'q, yo'q, ular Efiopiyaga borib, bir ikki marta boyagi missiya bilan borilgan, lekin Efiopiya bo'yicha bevosita ishlamaganman. Ammo Sahil mamlakatlarichi ham bor. Yo'q, yo'q. U yerda osharchilik muammosi kattada, Sahilda. U yerda endi boshqa ishlar ishlagan. Keyin Pokiston bo'yicha ozgina ishlangan. Masalan, yangi davlat sizga berishganda qanaqa anaqa protsesslar, masalan, o'sha davlat adabiyotini o'qiysizmi, kino ko'rasizmi, uni tushunish uchun? Endi boshida juda qiziq bo'ladi. Masalan, o'ylayman, ko'p O'zbekiston Nigeriyaga bormaganda, menimcha eng muhim mamlakat hozir Afrikada ham, dunyoda ham. Yo, o'zi Afrikadagi eng katta davlatlardan bittasi va eng tez o'sayotgan, iqtisodiy ham, demografik ham. Endi iqtisodiy jihatdan muammolari juda ko'p. U resursga asoslangan iqtisodiyot, neft asosiy anonsi juda korrupsiyalashgan, o'shaning orqasidan iqtisodiy muammolar juda katta. O'sha davlatlarda ishlaganda men bitta narsani ko'rdim. O'sha iqtisod bo'yicha ishlaydigan vazirliklari yoki Markaziy banki yoki qishloq xo'jalik vazirligi, iqtisodiyot vazirligi mutaxassislari hammasi ko'p chet elda o'qigan. Aqlli bola ishlashadi. Lekin o'shanda Peterset o'sha bilim yetarli emas ekanda boyagi to'g'ri qaror qabul qilishga, boshqa qilishga. Chunki bunda siyosiy kuch ham kamda ko'pincha. To'g'ri, chunki ular texnikiy ish bilan shug'ullanadi, baribir o'sha asosiy. Chunki siyosatni baribir siyosatchilar qiladi. Ya'ni ular tishsizda ko'plar. Tishsiz o'shanaqa. Lekin bizda endi Afrika deganda sal boshqacharoq tushuncha bor edi. Ayniqsa O'zbekistonda. Boshida men o'zimda ham o'shanaqa narsa bo'lgan, borib turib, lekin men ko'rganda London School of Economics da doktorantura qilgan, PhD qilgan yoki MIT da o'qib kelgan ishlayapti o'sha yerda. To'g'ri, masala o'zimda shu, lekin ishlayapti o'shanaqa. Bizlarda unaqa narsalar yo'q-da, hali ham yo'q. Men ko'rib, masalan, London School of Economics PhD qilgan odam O'zbekiston hukumatida ishlamaydi. O'shani o'shularni ko'rib turib, men aytdim, nimaga bularni keyin qilasiz? Albatta, bu ularda umuman ta'lim tizimida shunaqa ana bo'lgan.
ta'lim tizimida elita yaratish bo'lgan. Hali ham bor-da, masalan, mana Mali yoki Nigeriyada hali ham o'sha bor. Hamma top universitetlarda bitta Malilik bor, bitta Nigeriyalik bor, bitta Efiopiyalik bor. O'shalar maktabda o'qishdan boshlab ular elitni maktablarda o'qishgan, elitni maktablarda qilishgan, oddiy bolalar bilan o'sharishdan imkoniyatlar. Bu to'g'risida o'zi Ha bizda ham shunaqa narsalar bor, masalan, hozir prezident maktablari degan narsani qilishyapti sekin-sekin. Endi bilmadim qanchalik ular o'sha tajribalarni o'rganishgan. Menda o'sha boyagi foreign aid effectiveness, ya'ni tashqi yordam samaradorligini o'rganishda bu sohani ham ozroq qaralgan. O'sha maktablar Afrika davlatlarida pozitiv rezultat bermagan. Chunki ya'ni o'sha odamlarga ko'p bergan, lekin jamiyatga emas. O'zi education, ya'ni ta'lim bu xususiy ana o'zi private good, private good deb to'g'ri uning eksternaliteti bor, mavjud, nolmas, lekin juda katta emas-da. Ta'lim olgan odam manfaatdor, bergan odamga u qaytib kelmaydi. U o'shani bu sohada education ekonomik juda katta yo'nalish, bilasiz, iqtisodda bu yoqda o'zi David Evans degan bir zo'r yozadi, u CGD mi? Qanaqa? O'sha CGD, Center for Global Development tashlaydi. O'sha education ekonomik bo'yicha eng nima deydi, rising starlardan bittasida u. Hozir anaqaga o'tyapti u. George Masonga o'tyapti beshta. Da, ishlashganmi? Mumkin dars berar, lekin menimcha bu yoqdan ketmasa kerak, chunki bu yerda unga yaxshigina pul berishgan, sharoit qilishgan, o'sha faqat ilm bilan shug'ollanishi. Menga aniq aytdi buni, Taylor Cowan aytdi. Yo, dars berishga o'tishi mumkin, lekin u Jahon bankidagi ishini tashlab bu yerga kelganda u. Ha, hozir bilaman, katta bir odam bu, juda anaqa. U ilmda juda katta o'rni bor odamda. Men uni rant tashlagan paytda tanishganmanda u bilan. Rant tashlardi, birinchi. Ha, u anaqa ekanda, men uni yoshda bo'laman. Ya'ni siz ranta bo'lganingizga bir 18 yil bo'ldi. Ha, u o'sha paytlari 2000-yillarda boshlarida mancha Garvardda PhD'sini tugatib kelgan. Birinchi ish joyi rant bo'lgan. Ha, u anaqa ekan, ancha yosh katta ekanda. Men uni 100 danmi yoshroq anaqa. Ha, o'zi yosh ko'rinadi. Yosh ko'rinadi. Qoyil. O'shaning juda ko'p maqollari, boshqa men ko'p kuzatib boraman, endi o'zini shaxsan taniganim uchun ham o'sha men tanishtirib qo'y. O'sha anularida ko'p yozadi u. Ko'p bloglarda ham ko'p yozadi. Blog. Kinolar haqida ham yozadi, bilasizmi? Ha. Kitob, nima kitob o'qigani, qana kino ko'rgani. O'sha yozadi, bu o'sha boyagi elita yaratishga mo'ljallangan maktablar foydasiz. Yo, mana shu g'oyani masalan men tushuntirishim qiyin bo'lgan. Masalan, O'zbekistonda prezident maktablari boshqalar qilishgan-ku, ularda resurslarni nisbati oddiy maktablarga 100 ga 1, undan ham ko'pda. Lekin anu samaradorligi yo'qligi faqat o'sha yerga borgan odamlargina ular u yerdan anaqa olishadi, lekin boshqa o'zbekistonliklar hisobiga bu narsa moliyalashtiriladi. Albatta, anu ayanchli qilingan xato, lekin anaqa tuzatishimiz qiyin. Endi bir tomondan ko'pchilikka juda pozitiv ko'rinadi-da bu. Tashqi tomonga shunday qarasangiz. Sotish uchun, ha, albatta. Lekin hech kim bunday fikrlamaydi-da. Qani, aniq savol bilan yakunlamoqchiman anaqamizdan suhbatimiz. Albatta, men bilan nima deydi, cheksiz gaplasha olmayman, lekin suhbatni ko'proq odam ko'rish uchun qanaqadir ramka qo'yish kerak. Albatta. Yakuniy savolim aniq bo'ladi. Mana shu 90-chi yillarni boshida SSR qulagandan keyin ilmiy ish qilib O'zbekiston hukumatiga iqtisodiy deylik blokka ishga kirgansiz va taxminan 2000-chi yillarni boshida 99-chi yil atrofida u yerdan ketgansizda va o'shan paytda xatoliklarni ko'rgansiz O'zbekiston iqtisodiy siyosatida. Ingliz tilida so'z bor, original sin deyiladi-yu, bilasizmi, ana nima deydi uni tarjimasi, birinchi xatolikmi, shunaqa. Mana shu bizning iqtisodiy pastga ketishimizni, ya'ni hali ham o'shdan chiqib kelmadik, to'g'risi mana hozir Qozog'istonlar shoshdi, farqimiz oldin yo'q edi, hozir 5 baravar masalan. Shu qaysi xato, mana birinchi xato bo'lganki, shundan keyin downhill, ya'ni pastga qarab ketdik. Mana siz qachon nimadir ko'rib o'shanda aytgansiz, mana mashhur xato, shundan keyin pastga ketadi. Ya'ni sizda bu instinktivni, siz buni bilgansiz-da, ya'ni
Anaqa Wall Street tilida short qilgansiz O'zbekiston. O'sha qanaqa qachon bo'lgan shu? Bu Va nima sababidan? O'zbekistonda 91 yil 1 yildan milliy valyuta kiritilgan so'm. 1-2 yil 3 yil 1 2 yil deylik, vaziyat unaqa yomon emasdi. O'zi boy aytdim-ku, O'zbekiston iqtisodiyoti o'sha paytda ham endi hozir unga nisbatan yaxshiroq, baribir resurslarga asoslangan iqtisodiyot. To'g'ri. Asosiy eksport qanday oltin? Asosiy eksport o'sha paytda oltin, paxta. Bozor 90-chi, agar dinamikani qarasangiz, 90-chi yillarning birinchi yarmida jahon bozorida oltinni narxi ham, paxta narxi ham nisbatan baland bo'lgan. 90-chi yillarning ikkinchi yarmida tushishni boshlagan. Agar 97 yil bilan 95 yoki 94 solishtirsangiz, menimcha bir ikki barobarcha farq bor, 70-80% farq bor. O'sha 96 yil umuman qishloq xo'jaligida qiyin yil bo'lgan. Paxtalar o'zi subyektiv sabablar ham bo'lgan, abidiy sabablar, eski tizim parchalanyapti, yangi tizim hali yaratilgan yo'q. O'sha paytda qiyin. Endi bu mani ko'rishim. Boshqalar shaxsiy fikr so'rayapman. Boshqalar chunki men u paytda yashamaganman, kitoblardan o'qiganman. Siz ya'ni iqtisodiyotni ruli atrofida bo'lgansiz-da, o'shanga qiziq. O'sha paytda 96 yil adashmasam 96 yoki 97, 96 menimcha qiyin yil bo'lgan. Paxta o'sha paytda planlar bo'lardi, planlar bajarilmagan, boshqa yerlar haydovchisiz qolib ketgan, boshqa qilgan. O'shanda keyin hali kolxoz, savxozlar, shirkatlar o'zgartirilib, bir yaxshi hali bir tizim yo'q, boshqa yo'q. Hali ham bu sohada hali bir yaxshi tizimga kelmadik menimcha. Keyin hukumatni oldida, prezident oldida o'sha paytda shu masala turgan, nima qilish kerak? Bu paxta narxi tushib ketyapti o'sha paytda, oltin narxi tushib ketyapti, vaziyat qiyinlashyapti chiqarish. O'sha paytda Xalqaro valyuta fondi bilan, Xalqaro valyuta jamg'armasi bilan Stand-by degan programma bo'lardi. Stand-by degan programma o'sha ular mamlakatga byudjetni yoki o'sha valyuta kursini ushlash uchun pul beradi. Ushlab turishga. Byudjetni moliyalashtirish, boshqa qilish uchun pul beradi. Umuman iqtisodiyot makro iqtisodiy stabillikni saqlab turish uchun beradi, lekin shartlar bilan. Bilaman, shartlarni bajarish kerak. Anaqa savdoni liberallashtirish, yo undan tashqari texnik shartlar bo'ladi. Masalan, monetar agregatlarda har oydagi qiymati qancha bo'lishi kerak? Belgilab qo'ygan, o'shandan oshish agar olib kelsa ular juda qattiq qaror, ya'ni boyagi umumiy siyosiy ular yo'nalishlardagi talablar u bir narsa, lekin bu texnik talablar. Masalan, pul massasi qancha bo'lishi kerak, pul pechatlab olmaslik kerak, boshqa shunaqa talablar bo'lardi. O'sha paytda endi 96 yil oxiri 97 yil boshlaridagi yerni haydash kerak, boshqa qilish kerak, unga mablag' kerak, to'g'rimi? O'sha paytda oson yechim nima bo'lgan? Markaziy bankning kredit orqali pul chiqarish, ya'ni pul pechat qilish, to'g'rimi? Aldashganmi xalqaro? Xalqaro valyuta fondi, xalqaro valyuta jamg'armasi bunga qarshi bo'lgan. Albatta. Yo'q, buni qilmanglar degan. Pul pechatlamanglar degan. Yo'q. Bu lekin yechim kerak. Nimadir qilish kerak, chunki iqtisodiyot hozirgi paytda qishloq xo'jalik hali ham roli katta iqtisodiyotda. U paytda juda katta bo'lgan. Keyin anaqa почти hammasi davlatniki. Hammasi davlatniki. Yer, xususiy yer yo'q, boshqa yo'q. Xususiy yer hozir ham yo'q, u paytda ham yo'q edi. Juda o'shanda keyin boshqa yechim topilmagan. Lekin o'sha paytda iqtisodiyotda bo'sh pul mablag'lari bo'lgan. Markaziy bankda o'sha paytda shunday fikr bo'lgan, o'sha bo'sh pul mablag'larini olib ishlatishga, faqat chunki o'sha bo'sh pul mablag'lari foizini to'lash kerak. O'shani foizi o'rtasidagi farqni Markaziy bank qoplasa ham iqtisodiyotga chiqadigan pul kamroq chiqadi. Boyagi ta'minlanmagan pul. Lekin o'sha narsa bo'lmagandan keyin oxiri yechim shu bo'lganki,
pul pechat qilingan. Xalqaro valyuta jamg'armasi anaqasiga tavsiyalarga eshitmasdan tavsiyasini eshitmasdan turib pul pechat qilingan. O'shanaqa endi o'shaqa yechim qabul qilingan tepada. Eng yomon yechim. O'shandan keyin albatta iqtisodiyotga katta miqdorda pul massasi kirgan. Ta'minlanmagan, xullas pechat qilingan pul massasi kirdi. U pul aylanib-aylanib yo'lini topib valyuta bozoriga kelgan. Chunki undan keyin konvertatsiya yopishgan. Undan keyin, yo, undan keyin nima bo'ldi? Undan keyin talab oshib boryaptimi? Albatta, bir tomondan valyuta tushumi ham kamayib ketyapti. Chunki oltin narxi pasayib ketyapti, paxta narxi pas. Bir tomondan valyuta bozoriga katta so'm boyagi yo'l top keldi. Albatta. Valyuta tushumi kamayapti. Kamayapti. Ikki tomonlama shok aytganingizdek, iqtisodchi tilda aytganda ikki tomonlama shok. Oxiri keyin konvertatsiya yopishga majbur bo'lishgan, chunki boshqa iloji yo'q, uni ta'minlab bera olmaydi baribir. Yo kursni bir keskin tushishiga yo'l qo'yib berish kerak. Bu ham yechim bo'lardi-yu, lekin endi menimcha u to'g'riroq yechim bo'lardi baribir. Albatta to'g'ri yechim bo'lardi. To'g'ri, qiyin yechim bo'lardi, lekin to'g'riroq yechim. Ya'ni yaxshi savol beraman-da. Originalsin, meni nazdimda originalsin bu konvertatsiya yopilishi bo'lganda. Hozir sizdan eshitishimcha konvertatsiyani yopilishini ham dan ham oldingi kattaroq xato bo'lgan, bu pulni pechatlash bo'lgan. O'sha endi chunki baribir o'sha paytda hali ham Milton Friedman juda u paytlari juda mashhur edi monetar 80-yil oxirida o'sha aytgan gap bordi, har qanaqa inflyatsiya baribir oxiri monetar inflyatsiya bu. Chunki inflyatsiya always and everywhere is monetary phenomenon. O'sha narsa. O'sha narsa haqiqatda mani tushunchamda o'sha narsa katta xato bo'lgan. Nimani his qilgansiz mana siz Markaziy bankda ishlayapsiz, bilib turibsiz, masalan fizika qonuniga qarshida, masalan narsani tepadan uloqtirsangiz pastga tushadi-ku. Masalan, men hozir telefonimni 10-chi tarafdan tashlasam tushib pastga tushib sinishini tashlamasdan turib ham bila olmayman-da, ya'ni agar fizikaga ishonsam. Siz ham iqtisodiyot qonunlariga ishonadigan odamsiz, ko'ryapsiz, kimdir narsa otyapti, u tushib sinadi. O'sha uloqtirilayotganda nimani his qilgansiz? To'xtata olmaysiz, tushunaman, lekin qanaqa hissiyotda o'tgan? Kichroq bo'lsa ham Markaziy bankda buni tushunadigan komanda bor edi. Ha, mavjud edi odam. Ha, mavjud bor edi. Mavjud edi. Katta emas, lekin kichroq komanda bor edi. O'sha odamlar tushungan, hamma bu xato, bu xato albatta qimmatga tushishi, lekin biz qanchalik qimmatga tushishini paytda his qilolmaganmiz, albatta oldindan ko'ra olmaganmiz, lekin xatoligini, bu xato yana qo'shimcha keyingi xatolarga olib kelishi, nimalarga olib kelishi mumkinligini biz hali tasavvurga ega keyin ko'rdik, lekin xatoligini ikkinchidan bu qancha davom etishini biz paytda xayolimizga ham keltira olmaganmiz. Bunchalik uzoq davom etishini. Keyin bitta xato qilingandan keyin keyingi qo'shimcha xatolar qilinavergandi. U boyagi to'g'irlash uchun yana qo'shimcha pul pechat qilishlar bo'lgan. Keyin boyagi valyuta bozordagi vaziyatni to'g'irlash uchun, nimadir qilish uchun naqd pulni nazorat qilish boshlangan, cheklash boshlangan, o'shaning uchun naqd pul bilan naqdsiz pul o'rtasidagi farq paydo bo'lgan. Uni keyin u narsalarni yana to'g'rilaymiz deb yana boshqa xatolar qilingan. Chunki undan keyin hamma yo'q pastga ketgan. U xatolar bir-bir sizga bor throwing good money after bad. Xuddi o'sha oxiri keyin boyagi o'sha qiyinroq bo'lsa ham ilm bilan shug'ullanishim kerak. Bir tomondan to'g'ri, ilm o'sha paytda haqiqatda ilm yetishmaslik bo'lgan. Ikkinchidan o'sha paytda bilmadim, siz ko'rgan bo'lsangiz agar Eisner bilan Peter Mantelning Macroeconomics, no, Development Macroeconomics degan kitobi bor. O'sha paytlar chiqqan. O'sha paytlar chiqqan 90
2-ci illərin ikinci yarımında çıxandı, 2000-ci ilə yaxınraq. Oşa 5-6 yaş var idiniz. Ya hadra development economics-də oxuşadı. O oşatdakı muammalardı ki, kitab da qurub. Məsələn, oşa Afrikada, ya ki Pakistanda, ya ki başqalarda kitab yazılgəndə oşa muammalar xatalardı. Ki, yəni bizdəki oşa xatalaram unikal maslığını koydu. Unikal maslığını insaniyat bar bir oşa xatalarda ketmeket kılış gerek. Kılış kılıp. Yani ne dedi? Biz birinciden bilmedim oşa peytteki yeçim oşa kabul kıyanlarda mümkün bu informasyon bulma gendir. Ya ki... Peki mesela hiç kim yapar ama gendir? Ama o yada anaka ne dedi? Ben o konuda bulma gendir. Ne dedi? Anaka kararlı kabul kılınıyor konuda. Mesela hiç kim etib, ya bu xuddi şu nima deydi? Olovi benzin bilan o'chirishdagi narsa de. Shunaqa deb aytmaganmi hech kim xonada? MVF missiyasi bo'lardi, ular aytishgan bu narsa, ular aytishgan. Endi boyagi yechim qamqidan yuqoriroq, ana ularga men bormaganman, bilmayman, o'ta men pastda ishlayman-ku. Lekin masalan Markaziy bank rahbariyatining darsda Markaziy bank rahbariyati ham tushunish bo'lgan o'shanda, lekin rahbariyati tushunish bo'lgan, ha. Tushunish bo'lgan, lekin etib xalqqa lekin iloji mana shu qiziqda, menga ana yaqinda men hostiga tanis anaqa kino ko'rgan bo'lsangiz kerak, Chernobyl degan kino. Chernobyl AESda katastrofa haqida HBO kino oldi, ko'rmadingizmi mini series? Yo'q, yo'q. Juda bir qiziq kino, tavsiya qilaman, 4-5 seriyali o'sha. Emasdagi mana. Xolasa ko'ramiz. O'sha yerda bir anaqa bo'ladiki, fragment ano siyosiy anaqaga rahbariyatga hamma etapda hamma bu xatoligini aytishga qo'rqadi va katastrofa kerakligidan ortiq darajada katastrofa bo'ladi. Masalan, odamlar evakuatsiya qilishmaydi vaqtida. Endi siz u paytda yashagansiz, bilsangiz kerak, anaqa boshda televizor chiqib, hammasi yaxshi, 2-3 odam salpa zararlandi, hammasi yaxshi, evakuatsiya qilishmagan. Ya'ni katastrofani kattalashib ketishiga shu yolg'on sababchi bo'lgan degan aniq bordi. Menda shu endi bu Chernobyldagi fizik ravishda odamlar o'limiga olib kelmagandir bu katastrofa. Lekin O'zbekistonni qashshoq mamlakat bo'lib qolishining sabablaridan biri ham shu-da. O'sha qanaqa bo'lganikin deb o'ylayman. O'sha paytda xalqaro valyuta jamg'armasining missiyasining rahbari bordi. Unga shunday savol qo'yishgan. To'g'ri, masalan aytganini qilsang, bir oydan keyin yoki 6 oydan keyin valyuta kursiga nima bo'ladi? U men o'sha xonada edim. O'sha xonada edim, o'sha u aytyapti. Men bilmayman nima bo'lishini. Uni bozor biladi. Siz qanaqa siyosat olib borasizlar, o'shanda kelib chiqadi. Uni aytib olmaydi. Uni hech kim sizga hozir aytib bera olmaydi. Bir oydan keyin yoki 6 oydan keyin nima bo'lishini. Agar men uni biladigan bo'lganimda bu yerda o'tirmagan bo'lardim. Lekin men siz nima ish qilasiz, so'rsa maslahat berishim. O'sha paytda Stanley Fisher xalqaro valyuta jamg'armasining birinchi o'sha bosh menejing direktorining birinchi o'rinbosari edi. U kelgan O'zbekistonga. Stanley Fisher kelgan bo'lsa. Stanley Fisher kelgan. Vau. Keyin hamchi eng zo'r makrosochilardan biri. Ha, o'sha eng zo'r makrosochilardan bittasi u o'shalar o'sha o'shalarni to'xtatmagan. Ha. Keyin Stiglitz kelgan. A Stiglitz qayerda edi? Jahon banki. Jahon bankida vitse prezident edi. O'sha Stiglitz nima degan? Ulam endi uning fikri sal u makroekonomist emas, u ko'proq signaling bilan yozadi. U o'sha information asymmetry boshqa boshqa informatsion, lekin uning fikrida ham baribir jon bormidi. U lekin o'sha Stanley Fisher kelib uchrashuvlar qilgan, prezident bilan uchrashgan. Ana u biznes qilolmagan, ha? Yo'q, keyin ana unda bank moliya akademiyasi bor. Aha, bilan o'sha yerda public lecture bergan. Ha. Men 96-3 yoshimda. Ya bu 97-98 yillar, 99 o'sha 1-2 yil harakat bo'lganda ulardan ham keyin ular ham bo'p nima qilsalar qo'lingda olgan oxiri. Ha, keyin ular undan keyin xalqaro valyuta jamg'armasi bitta doimiy vakil o'tirardi. Kristof Rozenberg degan, uni ham chaq olib ketishgan, bitta mahalliy xodim qo'yib o'sha programmalar hammasi yopilgan.
Shunaqa. Katta rahmat. Bizni bugungi mehmonimiz Komiljon aka akram edilar. Komiljon aka eshitgan bo'lsanglar o'zbekistonlik olim, iqtisodchi, hozirda IFPRI, ya'ni o'sha oziq-ovqat masalalarini tadqiq qilish xalqaro institutining katta ilmiy xodimi bo'lib ishlaydilar va ularni karyeralari, ilmiy karyeralari haqida suhbat qildik. O'ylaymanki, sizlarga ma'qul keladi. Vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat. Bilaman juda ham band grafikingiz bor, lekin shunga qaramasdan shunday anaqa qilganingizga, ko'p vaqt ajratganingizga yana bir bor minnatdorman. Rahmat sizga ham, ishlaringizga rivoj. Mana bu jamiyatni manfaati uchun qilayotgan mana bu ishingizni men bilaman. Bu siz katta o'zingiz manfaat ko'rmaysiz, lekin bu jamiyat uchun, boshqalar uchun qilayotgan mehnatingiz albatta samarasini beradi deb o'ylayman. Sizga ham ishlaringizga rivoj. Men siz bilan o'zimizni Toshkentda, O'zbekistonda yana ko'rishib turganimizdan xursandman. Rahmat. Rahmat.